Kutlaması bilen yengi yıl kayfiyatını açayım. Bayramdayım muhamı. Bu onu hissetçiler. Nescafe Gold kahvası. En kumatli lazılar için. Maybe we'll see. Barchaga omadli va quvonchli kelsin deymiz. Yuqorida Sevinch ta'kidlab o'tganlaridek, maskarad show o'zgacha bo'lishi aniq. Biz tayyormiz. Sizchi? Tayyormisiz? Sahnada bugun o'zgacha niqoblar jamlanmasi sizga havola etiladi. Hozir esa biz hakamlarimiz bilan tanishib olamiz. Ular bitta jamoa emas. İkide cemoğa bo'linishgan. Hammamiz uchun sevimli bo'lgan san'atkor Shukrullo Isroilov. Bu cemoğa esa aynan Shukr akamni shogirdlari, sinilari qarshi oling. Halima xonim Ibragimova. Men aytyapti. Hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Samandar Hamroqulov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Demak, mezbon jamoada navbatdagi hakam qarshi oling. Odamni kattasi Javlon Shodmonov. Odam kattasi. Eng kattasi. Odamni katta. Ay qara, ma'rif, eng semiz odam degan bu. Ha, yo'lidagi qorbobo'ya shunaqa yozilgan ekan, qaray. Demak, navbatdagi hakam dizayn guruhi a'zosi Abdurahmon Mavlonov. Shu o'rinda hakamlarimizning fikrlarini bilmoqchimiz. Umuman yangi yil atmosferasi Zo'r TV'da qanaqa? Bugungi yangi pavilyon Zo'r TV kanalida va yangi juda chiroyli dekoratsiya gap so'z bo'lish mumkin emas.
5 bahoyam emas, 10 bahoyam emas, 100 ball. Savandar aka, sizda qanaqa fikrlar? Men to'g'risini aytaman, bolaga aylanib qoldim. Haqiqiy bir ertakka tushib qolgandek o'tiribman. Men mazza qilyapman. Gap so'z bo'lishi mumkin. Shukr aka, bolaga yaxshi qaray. Men bolam zo'r bolam bu. Aynanib ketdi, aynanib ketdi. Ha. Demak, hurmatli hakamlar, siz tayyormisiz? Tayyor. Biz har doim tayyor. Sizlarchi? Voy, ertadan tayyormiz biz. Tushunarli. Men shu o'rinda hurmatli tomoshabinlar barcha-barchaga tushuntirib o'taman. Bugun hakamlar ikkita jamoa. Ular ochkolar yig'ish kerak. Ya'ni birinchi niqob chiqsa bu komanda, ikkinchi niqob chiqsa bu komanda topish kerak. Agarda variantlar noto'g'ri bo'lsa, biz ikkinchi komandani eshitishimiz mumkin. Agar ikkinchi komanda kimligini topsa, birinchi komanda misochini, ular topaman, bizni topib qo'ysak, ochko sizlarga o'tadi. Ochko bizga o'tadi. O'tadi. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz, Zo'r TV telekanalida aynan yangi yil oqshomi bosh homiysi Pepsi savdo belgisi. Rasmiy homiyimiz esa Nescafe. Shunday ekan, kayfiyatlarni ko'taramiz. Biz yuksak hurmat ehtirom bilan birinchi niqobni sahnaga taklif etsak bo'ladi. Nima deysiz? Faqatgina muxlislarni olqishlari bilan birga. Qani ketdik! Soxsan urib tariklar bu kim ekan? Hamma yuziga termular bu kim ekan? Soxsan urib tariklar bu kim ekan? Ashulachi, ashulachi. Atqal solibmasmi? Masal solgan. Yosh katta odam. Akan solib. Yo'y, atqan bundan bala. Kim ekan? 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 Nega xolob ekan bo'yla taqa balonmasdi? Oyoq kiyimi qani? Oyoq kiyimi? Oyoq kiyimi qani deyapti? Oyoq kiyimi? Xolob aka bilan kiyibdi. O'xshash yo'q hech sanamga malak simo. Sehrlab qo'yguchi bir mahluqo o'xshashi yo'q hech sanamga malak simo o'zini ovozimi? O'zgartirilgan ovozi suzilganda nozira jodu ko'zlari Abduhoshim aka emasmi Ismoilim? Kim ekan? Shu onajon siz o'ldirar bu kim ekan? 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 Abduhoshim aka emasmi Ismoilim nomi? Abduhoshim Ismoilim emasmi do'st? Abduhoshim Ismoilim emasmi? Mana mana mashinalari bor-da. Mashin festlari bor-da Abduhoshim aka. Uzun to'ymas husnul farqosida. Ajablanarman osh bu shaydosida. Yokinamdan o'tib ketar labim buri. Lablar bol bila shakar bu kim ekan? Lablar bol bila shakar bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Bu kim ekan? Olqishlab qo'yamiz! Oq bo'ri janoblari. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Hurmatli hakamlar, 6 dona savol beramiz. Ishtirokchingiz 2 marotaba yolg'on gapirishga haqli. Bitta savolni qayta takror berish yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bugun sizlayman, xavotir olmang. Gapiring. Chunki test birimizki, yoshlari katta san'atkorlar. Aha. Aha. Sizni muxlislaringiz xonanda deb bilishadimi yo sozanda debmi? Ko'pincha sozanda. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Tayyorasizlarda? Tayyor. Variant. Savol berishga hojat yo'q. Abduhoshim aka, Ismoilov dedik. Variantimiz. Demak, O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilov variantda. Shukr aka. Vodiydanmi yo vohadanmi? Vodiydan bo'lib turamiz. Vodiydan bo'lib turamiz. Yo, bu
Hozir roz gapirdim, yolg'on gapirdim hozir. Ana shuni qanda gap, qani shunda de shukr aka. Menda ikkita variant bor. Birinchi variant Adham Soliyev, ikkinchi variant Farhod Saidov, Sarvon. Tushunarli. Qaysi birini qabul qilaylik? Mana variantni Adham Soliyev. Tushunarli. Hop, hop. Demak, aniq variant bularda Abduhoshim Ismoilov, sizlarda Adham Soliyev. Adham Soliyev. Biz esa birgalikda niqobni yechamiz. Yechamizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ey! Yo'q, yo'q, bizga variant bering. Biz o'zgartirish kiritaylik. O'zgartirish kiritish uchun bu jamoadan oldin kiritishingiz kerak edi. To'g'ri, bilmaymiz. Bo'lmaydi. Yechamiz. Bo'rini kim ekanligini. Soniyalardan so'ng bilib olishimiz mumkin. Har ikki jamoani. Adashdik. Tabriklamoqchiman. Bobur Bobur ota. Bobur Bobomurod. Sevimli shoirimiz. Bobur Bobomurod janoblari. Bobur aka assalomu alaykum. Bobur aka, maqa yuribsiz bo'rin ichida. Bobur aka, sizdan zo'r xonanda chiqargan aka. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yangi yillar muborak bo'lsin. Endi peshonaga bo'ri bo'lish yozilgan ekanda. Ha. Men maktabda laqabim bo'ri edi. Bo'ri bo'lib kelyapman. Yaxshilikka bo'lsin. Yaxshi turki bo'lmaysiz. Yo, yo, tulkilardan asrasin. Sog' bo'linglar, rahmat. Bo'riman bo'ri, bo'rilar zo'ri. Ana. Qizil qalpoqcha halma bo'lganda qururdi sho'rim. Voy, voy, voy. Olqishlab qo'yamiz. Bobur, Bobomurod janoblari. Come on, hey! Kim bu Abdurahmon? Plastikasi zo'r ekan do'mba, kim bo'lsa ham. Sevinch o'zi bosmiki? Manimcha Ruxshona. Nilufar emasmi? Chunki Sonovami? Baland boshini yuradi, Nilu pastda yana. Hech past boshga kelmagan hayotda. Kimilishlari ham o'xshaydi. Aktrisa. Lekin mana o'zini sochimas aniq farik. Sevinch o'zi ham bo'lishi mumkin. Sevinch sariq bo'l, sariq bu qora. Shundan bu farik spetsialni bizga chaqirish uchun qotgan bo'lishi mumkin-ku. Mana qulni shahloniki de, mana qulni bor lekin. Qanaqa yurishlar? Ha, shahloniki de. Lekin bu jussasi kichkina qizga shahloniki nisbatan. Biz agar uni topa olmasa, keyin biz aytamiz. Hozir biz aytishimiz kerak, bir aytishimiz. Aytishimiz kerak. Olqishlab qo'yamiz. Ertakdagi mushuk. Demak, kim deb o'ylaysizlar? Kim? Kostyum bu qo'shiqchimizning o'zlarinikimi yo siz berdingizmi? Biz berganmiz. Shunaqa kostyum, qimmat kostyumlar ham berasizlar. Qimmat kostyumlar beramiz. Yomon bo'lyapti. Qimmat kostyumga qimmat san'atkorga beriladi-da. Aha. Bugun hammaga alohida zo'r kostyumlar. Bugun bayramona. Shukr aka, axir bu zo'r TV-ku akajon. Voy bilmam mana qara akajon. Voy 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 voy. Tomoshabinlar,
tomoshabinlar, obraz qanaqa? Yoqdimi sizlarga? Obraz, obrazga gapiyor, raqsga ham gapiyor. Ashulani ham juda chiroyli ijro etilgan, juda bir chiroyli tarzda. Shpilkali etiydi. Samandar, nima deb o'ylaysan? Kim deb o'ylaysan? Xorazmdanmi-la? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Hali nazarimda yolg'onni ishlatmadilar. Bular qo'shiqchilar, to'g'rimi? Qo'shiqchi. Qo'shiqchimisiz? Chimam. Qo'shiqchiman deydi. Qo'shiqchiligi eshitilmayapti. Farqlar do'stlik saroyida konsert berdingizmi? Berdim. 3-chi savol. 3-chi savol bo'ldi. 3-ta savol ketdi. Mana fikrim Nilufar Usmonova. Nilufar Usmonova. Samandar aka qo'shilasizmi? Ma boshqa iloji yo'q, nima deyman? Albatta endi Shukr akam har holda ko'p tajribaga ega. Shularni. Shu savol ber, yana bitta savol ber. Sen savol bersa bo'ladi. Bo'ladi, hali yaqinda berdingizmi? Konsert qachon berdi konsert? Konsertni yaqin kunlarda berdingizmi? Yo'q. Yo'q. Yo'qmi? Aldashayman ku. Bitta aldov bo'ldi hozir. 4 ta bo'ldi bizning savol. 4 ta bo'ldi, 2 ta savol. A, san'atkor avloddanmi? Ha. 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 Bu to'g'ri. Shularli kim? Men bizning fikrimiz endi Nilufar Usmonova. Xo'sh, 2-chi javob. Savol. Sochini ko'rmayapsizlar Mamitdan. U soch aldagan bo'lishi ham. Soch aldagan bo'lishi. Nilufar soch ulab olgan, Nilufar sochiga soch ulab olgan. Sen aldash uchun ham soch taqib chiqish mumkin. Xo'sh. Javob ber. Boshlandi. Bo'lmadi. Bu paq. Sizlarda 4 ta savol bor. Xonanda konsert bermaydi. Har doim. Xonanda ekan, Xorazmdanmiz. Konsert bermaydi. Oilada san'atkorlar bor dedilar. San'atkorlar bor. San'atkorlar oilasi. Lekin bilmadim-u, qanaqadir mana bu turishlari Nilufar Usmonova beryapti. Yo, Nilu emas bu. Nilu emas bu. Aniq men aytaman. Niluni raqsini men ko'rganman. Sen ham bilasan qanaqaligini. Prekrasno. Endi men fikrim yetdim. Chunki Nilu ko'pincha baland kabluqda yuradi, shunga ham e'tibor qilaman. To'yimizda ko'rishganmizda. Bular maska kiygandan keyinchi biz yuzimiz ko'rinmayapti dedim. Xollagancha o'ynaydi mana bu yoqqa chiqib, ishoning, ochilmagan qirralar ochiladi. Lekin cho'tga o'ynab qo'ydi. Biz o'zimiz fikrimiz bo'ldi. Men o'zingiz fikrini aytinglar. Bizlarga bersam maylimi? Bizlarga Nilufar Usmonova. Xo'p, savol, birinchi savol bersam maylimi? Bemalol. Xo'p, san'atga kirganingizga 30 yildan oshgan. A? Oshganmi? Yo'q. Yo'q. Oilalimisiz? Oilalimisiz, farzandingiz bormi demoqchiman? Bor. Bor. Kim bilan? Yaqinsiz. Eng yaqin. Shu ishda odamdan kimisi bilan yaqinsiz? O'rtadagi bilan. O'rtadagi bilan. Halima bilanmi? Yetdim, Nilufar Usmonova. Men aytaman, ha, bo'ldi. Savollaring bor, menga javob tayyor. Yana bitta qoldi, yana bitta qoldi. Yo, doda bitta savolim bor. Ha, 3-ta bo'ldi. Menda bitta. O'zbekistonni qaysi viloyatdansiz? Voxada. Voxada. Nimagadir Hosila Rahimova. Qanaqa Hosila Rahimova? Nima do'stlar, ular Surxondaryo. Sizlimiz, sizlimiz. Bir-birimizni sizlimiz. Feruza Xorazmdan-ku. Yolg'on ishlatish. Feruza, qani kimni taxmin to'g'ri chiqadi? Feruza Jumaniyozova. Tomoshabinlarimizdan ham so'ramoqchiman. Kim deb o'ylaysizlar? Zanilifar. Kim, kim? Kim? Feruza Jumaniyozova. Biz niqobni yechamiz. Yo, ikkiladan bittasida. Davay, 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 ha! Niqob! Niqob! Ha! Assalomu alaykum. Ovozingizni qaray, chiroyligini. Feruza xonim Jumaniyozova. Halima haqiqiy snayper ekan lekin, molodets. Bular bilmagani yo'q. Hokimdaginam. Feruza opa, marhamat. Men bilaman-ku. Shukr aka. Assalomu alaykum, qadrdon muxlislar. Hammalaringizga kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, maslani yaxshi ko'raman. Ayni chog'da nazarimda Feruza xonim Jumaniyozovadan ajoyib tarona tinglaymiz. Undan keyin esa biz davom etamiz. Devona de
دیگ بو یورک سینی اسمین تکرار لر کچار لید برگه منو بود کل ارمان لر سیگم نسین خار قلب الددین گتین تشلب ازد باخ بغرم علم لر کیم باش لر یار یار یورکم نه آلگن میله یار یار عذاب لرگه سالگن میله یار Şeylik sünge bara yar yar Sevgi buldu para para yar yar Yüreğimle algin meyle yar yar Azaplarge solgin meyle yar yar Görüşeylik sünge bara yar yar Sevgi buldu para para Nima qilayt ayt o'zing sog'inch ko'ksim tirmasa unutdingmi aytgin yor sevgimizni butunlay talpinar senga yurak endi men nima qilay yor yor yuragimni olgin mayli yor yor azoblarga solgin mayli yor yor ko'rishaylik so'ngi bora yor yor sevgi bo'ldi para Yar yar yuragimni olgin mayli yar yar azoblarga solgin mayli yar yar ko'rishaylik so'ngi bora yar yar sevgi bo'ldi para para
mazasi. Olqishlab qo'yamiz. Xo'sh. Qizil tulki. Rahmat sizlarga. Tulki xonim sahnada. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Keling sal biz yonimizga. Va siz uchun maxsus mikrofon. Ovozi o'zgartirilgan. Demak, 6ta savol. Ayollarga İkide yolgan yapışlar mı? Poşne giyemeli? Hiç narsaları yok. Ya poşne giymeyemeli. Krasovka da mı? Çeşke, çeşke. Çeşke de geldi. Boyu pasra odaya koruyayım. Uzlarını boylar. Eğne karın şakta olası hazır karın. Sevinç Mumin'in ayarlarda bence kabluk var. O şu kabluksuz çıkarlarda o Sevinç'ten balan bulturdu. Bizge Halime maşin aldı otur. Biz ama boyu pasra korusu otur. Lekin o halen ki karın. Ayağı da krasov, ayağı çeşke. Çeşke ayağı. Ayağı da çeşke. Sol veremez. Haş iki anı uzun mu? Birinchi savol. Xonanda mısınız, aktrisa mı? İkkalasi ham emas. İkkalasi ham emas. Sportsmen misiz? Azgina bor. Azgina bor? Ha, xonanda ham emas. Eshitamiz, eshitamiz, eshitamiz. Savollar. Xonanda ham emas. Bizda sportsmenlardan chiqqan anu bor edi, chiqdi, oti nima edi? Ular o'zbekcha gapira olmaydilar. Suzyaptilar. Boshlandi, Marbjon aka, hop. Uyam chizyapti mana qizil. Hop, sizga savol, ikkinchi savol. Uchinchi savol. Ha, uchinchi savol. Nimaga? Ha, uchinchi savol. Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert berganmisiz? Berganman. Demak, aldabdi. Aldabdi, aka. Hozir men nechinchi savol bu? Bitta yolg'on ketdi. Deb o'ylayapsiz. Balki u avvalroq ketgan bo'lishi mumkin. Hop, yana savol beraman men. Sizlar savol tashlab beringlar, Halima yechib beradi oxiri. Qayerdanligini so'rayman. Toshkentli bu. Yo'q, hop, nima? Ha? Top toza. Top toza, vot. Hop, oilalimisiz? Nima? Nega ko'zingiz bilan gapiryapsiz? Lekin-chi, ashulani aytdi-yu, Gulsanam ashulasini o'zi aytgan-a ashulani. O'zi aytgan. O'zi aytgan. O'zbekcha o'ynadi, o'zbekcha raqsga tushdi. Men o'zi meni fikrimga qo'shilasanmi, bilmadim. Xolasang, xolamasang qo'shilasan. Siz nima desangiz shu. Mana, mana variantim aytaman. Mikrofon ushlashidan, gapirishidan, ha, nomamdagi kinolar bilan gapirishdan Nilufar sotib oldi. Men u bilan har doim bitta salonga borsam, har doim bir-birimizni ko'ramiz. Qahor aka sizmi? Ikki martani. Qahor aka? Qahor akami? Qahor aka. Assalomu alaykum. Deb o'ylaysizlar, biz esa ikkinchi jamoani fikrini bilmoqchimiz. Gapirsam andar nima deysiz? Bizda endi ikkita taxmin turibdi. Masalan, bittasi agar raqqosa bo'ladigan bo'lsa, Parizoda turibdi raqsda. Ikkinchisi xonanda bo'lsa, unda Xulkar. Bizga ham Xulkar keldi boshida. Demak, chunki Xulkar Abdullayeva. Xulkar bu ham go'dasi ham shunga yaqinroq. Demak, sizlarning fikrlaringizni o'zgartirmaymiz. Biz sizlarning fikrlaringizni qabul qilyapmiz. Kim? Xulkar Abdullayeva. İki tane boyu, boyu pasırağdan misal ki Farhat Şirin'deki Şirin keli yaptı hazır koz aldım geysim ki. İyi Xulkar. Pari Parizade. Hop bitti varyant. Ya böyle hazır aşılığını etti. Ne ki Parizade ya ben bunu duyet etken ya bir yakışık koyuyordum. Ya Parizade ya bunu kadar acıda toz ait miydi? Ya Parizade bir yakışık koyuyordum. İtadı ya aşağı itadı ya bu tocu. Benim için Xulkar Abdullayeva da kolaylık. Samandar. Xulkar Abdullayeva. Parizade duvadın. Tamaşa biller siz ne madiyseniz. Evet.
Ne kop, ne kop. Aşkım, yap koymayan masam oldu var. Çocuğum kalta de, çoğansam çocuğunu yıkmayan bu. Vay, Nilüfer'i toptu, Nilüfer'e geldi. Nilüfer, sattım oldu yiva. Halim Pelik'in bana Instagram'da kuzatışız daha sonra kursanma. Vaydadı, vaydadı. Nilüfer, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm, yenge ilim bari bulsun. Uyuzge mi bari bulsun? Nilüfer'e bir tıkayıp eteyim mi? Koşunu zor etip koyupsuz. Hayır. Nilüfer deyken, ne mi bulsun ya? Mikrofon uşaş satadı de, video şeyleri ki var. Hop dup koyurayım. Ben sizi talentiniz bari gün cüdeyim yakışı bilemem. Halak anı... Acayip payet izleyem koruyam ben de, çoğansı mı? Oyunu veriş izleyem koruyam ben. Aşırlarına o ziz aittiniz mi? Hakim ait dağda, samandara kim ait? Çünkü siz hiç ben sizi burup... ...pivuçiyle gizli bilme gerek ama ben hiç... Şaka siz değil mi ana? Rostan. Fakat o iz hoş köylü siz değil, başkalarına eşitmişsiniz değil samandara ki. Bir albom iz bu sefer niye işte büyüreyim? Öyle mi yapıyor? Başına da var bir iki de. Risk veremez siz değil. Di halem disk de yürüsüler mi? Halem disk de. Biz aynı halem uşa uşa. Kostüm yoktu mu sizde? Yoktu. Eğer nazarımda maske bulmaganda bir yerden tülkülü güçün arası bulardı. Yokşadı mı? Zor zor. Becerim. Hakiki ertek namo bayram anı. Diyen gel şuna kabul iş gerek. Sürprizlerge, mucizelerge boy bayram. Ve bugün bunu sizin kursatığı güzel kalı yana bir maratıbı koru yapmaz. Rahmat. Nilüfer Hanım zatı bol deyip alkışlap koyamaz. Nilüfer mikrofonda avaziz kanakı uzgartırılsa yam biz sizi biliyoruz. Şükür eke. Haa. Kalleysiz. İkin ol. Ya ya bilemem bilemem. Aslı indi provizyon defasla deyin topuş bu için. Yaxşı at kin ro çapadı bu bilesiyle yok. Hemce bu at çapmayı kazıp öp geçse gerek. Yok. Sali çap türleri meyli. Sama at uçadı. Çap türlerine karep. Şükür eke minge at çapmaydık hiç kaçan. Yok. Bir de bu tamanda üç nefer hakem. Bu tamanda iki nefer. Bir oda sizi hakemkes biz Davron Kabulov hazır. Ana karşı olamaz. Oo bana Davron ki. Milyon gruha. Azası, tanıklı teleboşluğçı, şovmen, Davron Kabulov. Davron. Ana endi kuşlar tengleşti. Ana endi kuşlar tengleşti. Endi o'zingizdan ko'ringlar. Davron o'tiring bir analiz qilib tashlaylik bularni bir. Demak, olqishlab qo'yamiz yana bir bor. Nilufar xonim, alohida olqish. Alohida olqish Vanga xonimga. Rahmat Nilufar opa, sağ bo'ling. Yangi yil muborak bo'lsin. Tup tup ko'z deymas. Vanga xonim. Panda xonim deymi nima? Vanga. Ha, Vanga xon. Shukr aka, Vanga bilan bitsin to'qishgan. Men shogirdim, shogirdim. Endi hali endi yomon top qo'yar ekan. Mana hurmatli mehmonlar, agar nimadir palochim Açma seni, hayvanlar diye seni. Polin'e Romilya'dan kuşur bir yere. Bir de oğuz açığımız mı? Bredele Tomya'dan kuşur bir yere. Doğran geldiğin Doğran'a bana topkır abcırı gidilerden. O da orası topraydı. Biz de bu eten adaşmamız Doğran. Babile iki tane Halim'e şustri bulup Van'a, Tang'a, Gang'a ukettik ama yok. Biz hani Halim'e oturur muyuz? Su geçişken bulgundan koşar. Hazır geçi yıkkan açgı oylarını yakışılıp uçlu oluyorlar. Çünkü biz yeni başlamamız. Hoş geldiniz. Sizi görüp durganımızdan bağ oyat şadımız. Assalamu aleyküm. Keyfiyetler kanaka. Yakşı. Demek tayyorsuz. Elbette. Tayyor bulsanız biz devam etmemiz. Geldeki iştirak için kabul kılamız mı? Elbette. Kanı kettik. Beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum sahibi oladım ya. Sarma er geç niye seni şöyle değişti mi bu dünya. Çekmiş kaşına gözüne sürme dudaklar kıpkırmızı kırtıyor. Bir de karşıma geçmiş utanmasına dudağıma inanmak. Okey İlkes Kott'ta yuh. İlkes Kott'ta. Oranla koyun yani. Rezil oldum. Yeni adet gelmiş eski köye var. Dostlarla vurdum. Vaaay!
topdim. Men topdim. Ashirachmasdi Halim be. Aktyor bo'lam. Olqishlab qo'yamiz. Ne, ko'p harakat qilmadi. Ataydan ko'p harakat qilmayapti bu. Demak. Ha, o'zim bekityapti. Bekityapti. Keling. Hozir bizda variant. To'g'risi Yorqin Xo'ja variant keldi. Grinch. Keringlar, men birinchi savolni beraman. Aynan sizlarning foydalariga. Hurmatli ishtirokchi, mana shu 3 ta insonni qaysi biri bilan juda ham yaqinsiz? Ha, bo'ldi, men topdim. Men savol beringlar, menda taxminim bor. 100% de. Bular bilan yaqinmassiz. Ular bilan yaqinma, bu yoq bilan yaqinroq ekan, biz tomon bilan yaqinroq ekan. Men bilanmi? Ha, ha, biz tomon bilan, ha, demak, umumiy obshi hamma bilan. Shukr ekan bilan. Gapiramiz, gapiramiz. Iltimos, gapiring. Qora kostyumli bilan, Davron bilan. Davron bilan? E, men bilan. Barmog'im strelka. 50 kelmaymi? Siz bilan yaqinroq, Davron bilan juda ham yaqin. Men Jahon Fazliljonim, bojalar. Shunaqa deb o'yladim men. Sizlarda qanaqa fikr, Samandar aka? Menimcha Aziz Rametov. Aha, Davron. Aziz Rametov Davron bilan yaqinman demagan bo'lardi menimcha. Balki 4 ta ketgandi. Chunki uchalov bilan yaqinman birdek derdi. To'g'ri kastim deyman. Oylik olib ishlaganman bo'ldi. Oylik olib qo'lga ishlaganman. Oylik olib birga ishlaganman. Davron Bemirza Xolov bu. Ha, yo'q. Hozir ozgan-ku. Yolg'on gapirishlari ham mumkin. Ikkita yolg'onlari ham borligini inobatga. Rost gapiryapsiz-a? Xo'p, sizda Otabek Mirzaxo'lov varianti, sizda Aziz Rametov. Aziz Rametov. Voy, men bilan ishlaganman deydi. Aziz Rametov. Bojalar Jahon. Jahon. Aziz Rametov ishlamagan-u. Shukr aka, kim? Jahon, Jahon o'ylaman. Jahongir Fozilxonov. Uchalaylarning variantlaringda ichida? Yo, Jahongir Fozilxonovga men oylik bermaganman lekin. Ey, o'zaro kelishmoqingiz iltimos. Bormi uchalamiz? Uchalaylardagi variantni qaysidir biri to'g'ri, lekin qaysi biri ekanligini Aziz Rametov o'rtoqlar. Ichkilingizni olib ketmoqda o'rtoqlar. Aziz Rametov. Bular bilan ishlaydi, bular tasdiq bu. Hozir bularda 6 ta savol bor-da, 2 ta, 3 ta savolga ketdi. Ha, Toshkentlikmi, Vodiylikmi? Toshkentlikmisiz, Vodiylikmi? Otam Vodiylik. Bo'ldi. Jahon. Bojalar, adasi Anjonli Jahon. Otasi Vodiylik bo'lsa, demak Jahon Fozilxonov bo'ladi unda. Ha, bu yerda hozir qorin qo'ygan bo'lishi mumkin. Bosta yolg'on qorin qo'ygan. Men fikrim Jahongir Fozilxonov. Jahon aka bunaqa zo'r etmaydi shular. Ama sizlar variant beringlar, bu sizlarning ishi mana. Sizlarda variant Aziz Rametovda qolaylik. Yo, nima qilamiz?
Adası Cumaşikam var değil mi? Cumaşikam, ha doğru. Ha. Bu Fazılcan'ı da kaldık mı? Ne mi kaldık? Ne mi değilsen? Aytek var ya, doğru. O zaman Vadi'de doğruyan mı? O zaman Vadi'de doğruyan mı? Çünkü Toşkenci kapıradı bu. Ataş Toşkenci şevası kapıramıydı. Hop, son ki var ya. Ataş Toşkenci'n zor kapıradı. Ataş Toşkenci'n zor kapıradı. Ataş Horazmcan'ı hem zor kapıradı. Hop. Ya Cahangir Vadi'de doğruyan mı hop Fazılcan'ı? Farg'ona da ha? Yo, Toshkent tug'ilgan jahon. Midgaradoklik-ku. Yo, otash oyoqlari bu yerda ikkichiniroqda oyoq. Men sizlarga aytdim. Qora qo'yilganda, to'g'ri variant bor. Otabek Mirzaxolov. Kimda qolamiz? Mana, Otabek Mirzaxolov. Doran yengi keldi, Doran. Mayli, Doranning fikrida qolamiz. Lekin mening fikrim bojalaringda qani. Yaxshimisiz? Bering savol. Savol men beraman birinchi. Bering. Sahnaga chiqib, nimaga hamma qobiliyatingizni ko'rsatmadingiz? Ha. Mahliyo bo'qim endi nimaga? Voye. Sizga mahliyo bo'lsaymiz. A bo'lsa men bo'pmanda. Kimsan, ona sher? Hop, xalqlar do'stlik san'at saroyida konsert berganmisiz? Da. Da deyotdilar. Men qani bilmayman, nimaydir men. Kim bilan yaqinsiz mana shu uchalamizdan? Ey, yaqini. Uchinchi savol. Uchinchi savol. Jo'lanigam, Halimpam. Mamma, o bola. Halimbek kim? Sizni tanishingiz. Har doim siz hamma yaqindan. Nega? Lekin bu aktyoramdi. Chiqib o'yna bergisi kelyapti, lekin juda ham skriti. Bo'pti, balandli bo'ldi. Davroshib yugurgilari keldi. Keyin tur. Hozir u yo tarafda o'tirgan jury a'zolaridan fikr chiqdi. Ma'ruf Xo'jayevni gapirdan kelib chiqib, siz ham men bilsam bilarsan, chiq qalichkada. Ma'ruf Xo'jasiz. Ma'ruf Xo'ja aytdiki, 3 ta variantdan bittasida bor dedi. El shundan kelib savol beramiz. Bolalaringiz nechta? Bolalardan nechta? Bolalardan kech bo'lmaydi. Ketib qo'ya qoling, bolalardan kech. Hozir borib, ishtirok uchun tupikka tiqdik, chunki yolg'onlar ketdi menimcha. Farzandlardan nechta? Nechta? Halimpa, siz uydagilarni so'rayapsizmi? Bola, uydagi, biz bilganimiz. Nechta? Sniper. Nechta? Eti. 5 ta. Eti. Bunday qildingmi hozir? Nechta? Yo, bunday qarsa yo. Xo'p. Nechta? Aytmasa. Bolalardan kechirmaydi hozir adam. Yaxshimas lekin. Nima ketmadi lekin deydi. Meni kimligimni aniqlamoqchi bo'lyapsiz. Farzandlarimni. Biz aniqlashimiz kerak edi. Farzandlarimni ham aniqlang nechtaligini. Qarab, sheva boshqacha gaplashmaydi, vodiychi ketyapti. Yo, vodiylik emas. Bodiliman. Hop degan o'yna beryapti bizaga. Xo'p, kim? Savol tugadi. Ha, variant, bilmaysiz, xullas kim? Hali savol tugamadi, Ma'ruf Xo'ja, ikkita savol bor. Savol tugadi. A. Boy, 3 ta variantdan bittasi bor dedi, Ma'ruf. Ma'ruf yolg'on gapirmaydi. Azamet bo'lsa-chi, shunaqa o'yna beradi Samandar. Borini ko'r, simirib ketgani hozir. Yo, u o'zini ushlab turibdi hozir sport prezident. Yo, Samandarga Azramet ancha to'lishib qolgan hozirgi kunda. Yo, mana bu qorinni yopib turib. Ey, brat. Aka. Taqari. Hamaki bo'ri ham. Kulvasi maskani ichida hozir. Bo'ldi. Halimpa. Qani et. Ey, Jahonmi, Jahon. Jahongir Fozilxon. Men buni harakatlardan bilaman. Xo'sh, undan ko'rishdim. Men mana, mana. Chirib ketganimizni jo'lariga yuraverib. Jo'lani sen nima ichib o'tiribsan? Nima deb o'tiribsan? Nima ichib o'tiribsan, gapirmayapsan. Roman eshitmas sizlarni. Gapiryaptilar, gapiryaptilar. Abdurahmon bilan biz yaxshi chiqishmaymiz, urushganmiz bir muddat. Men hech qachon urushmaganman, agar Jahongir Fozilxon bo'lsa. To'xta, variant o'yla, kim bor? Kim bilan urushgansan? Usta bilan urushmaydi-da bular. Yo, biz urushganmiz. Tushunarli. So'nggi variant sizlarda. Usta noto'g'ri bo'lsa ham to'g'ri deb turgan. Et, et, kim variant? Bojalar? Jahongir Fozilxon. Jahongir Fozilxon. Fikrimiz shu. Sizlarda esa Otabek Mirzaxolov va biz otash kechamizmi? Agar xalqning fikricha. Kim bo'lasiz? Xalqning fikri. Jahongir Fozilxon ekan. Kechamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Uye? Bir. Men yetdim-u jondim. Nima, menga oylik to'lab ishlatgansiz-ku, konsertlarimni qilgansiz-ku. Shukr aka. Ya bo'lib. Pul to'lab ishlatgansiz-ku mana, to'g'rimi? Do'ra, yetdim. Abdurahmon, sen bilan bir marta urushganmiz shu zo'r TV'da, esingda yo'qmi? Ya, o'shanda hop deganman, noto'g'ri bo'lsangiz ham.
Lekin birinchi bor men topdim edi. Jahonaga shuncha ochilgilar keldi deb yopdilar. Ha, men tanib qolasizlar da, Jahon sizdan bildim. Menga qara qornim undan. Bitta narsa aytaymi sizga, bitta sekret. Fikringiz bormi? O'zingizni qo'yish o'rganish kerak deb. Turib oling. Turib oling, bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Lekin bolam 5 ta desam sirasiydi. Ha, bilib biz bir iye. Tupikka tiqdik. Sizlar salkam. Yaqin kelib qaytdinglar. Yo'q, men aytdim, Jahon dedim. Adam vodiydan dedim. Ha, ha, shukr akam bir tane top. Doğru ha bo'lmasin deb. Yo, yaxshi aytma, eshitmadim shukr akam. Adam emas. Shunga tajribasi kattaroq deb. Yo, to'g'ri, siz biroz ayyorligi ham o'rganishingiz kerak va ularni ayyorligini ham inobatga olishingiz kerak nazarimda. Chunki har doim ham maskadagi, niqobdagi insonlar, qahramonlarimiz rost gapirishmaydi. Endi Ma'rif Xo'ja ikkita yolg'oni ham bor. Savatlar yaxshimiz ha? Jahongir qalaysan, sizlar yaxshimiz. Bir og'iz Jahongirim demadingiz-a, Samandar bo'y? Yo'q, men sanligingni bilganim yo'q, men o'yladim. Men shukr akam bittada topdim, men o'yladim. Shukr akam bittada, endi bular bilan pashli deyarli har kuni o'tiramiz. O'tgan kuni ham bildik. Hozir mana biz yengimizda shu hisobga olib Jahon bizga berib yuborsangiz bo'ladimi, ochkosini? 3-0. Ha, rozimisanlar? Bitta berib qo'ylaring. Qani, bir rozimisiz? Oling. Nimaga? Yo'q, ey, bu yerda shuncha odam turibdi-yu. Ustoz, shukr aka. Kasi bilan oling. Keyin safar fikringizni mahkamlang, aka. Ko'ryapsiz? Ya, lekin Ma'ruf Xo'ja siz ham yordam berar ekansiz-da. Nega? Yo. Uchtasidan bittasi aniq dedingiz-da. O'ta Jahongir Poljon, Otabek Mirzo qolib, Az Rametov edi. Bu 100% otashga ham, Azga ham o'xshamayman-da, ko'zam bo'yicha. 100% edi. O'shaning uchun buni Jahon deyishdi. Siz bittasiz. Kelib chiqqan holda Jahongir Poljonga to'xtaldi. Chunki haqiqatda aytganlarida hamma ayb Ma'ruf Xo'jada. Variant bor edi. To'g'ri dedim, to'g'ri variantlar bor dedim. Chiqishi bilan aytdim, Jahon dedim. Shukr aka, hamma ayb Ma'ruf Xo'jada. Zo'r. Sizni chalg'itdi Ma'ruf. Mani bitta tachka berib qo'yamiz. Durushma, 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 oke. Mana qara, xari. Ha. Bo'ldi. Xo'p, oke. Biz hozir bilasizmi, qanday nimaga ishlayotganimizdan chiqdi. Ay! Yo! Ey, men qaranglar, bitta chiqib berib qo'ylaring bo'ldi. Bo'ldi. Yo'g'ida. Ey! Ey, shukr aka. Zmanok drugu. Shukr aka, men sizga. Bo'ldi, Jahongirga boshqatdan chiqib kelaman. 3 kun oldin ham bir to'yda bo'lganimizda ham sizga qarab mana shunaqa qiluvlar qildim. Aqlab berdim sizga. Mana sezdimman. Men mashinada bildim, pastga to'xtadim. 3 kun oldin to'yda ham mana shunaqa qiluv qilib o'ynadi meni oldim. Ana nimaga turib olmadingiz, shukr aka? Jahongir. Ha, Davron hammasin. Ne xafa bo'ladi? Ha, bo'lishi kerak. Oke, to'rmatdi mana shunaqa undoq qildim, bilmadim. Sezdim. Tushunarli. Jahongir Poziljonov, yangi yil bilan yurtdoshlarimizni tabriklab qo'ysangiz bo'ladi va undan keyin esa aynan muxlislarimiz uchun bayramona sovg'a. Hammalarni kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Baxt, saodat, uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. 2024-yilda nima o'ylagan orzuingiz bo'lsa, erishinglar. Bayramlar muborak bo'lsin. Jahon yabi, jahon! Jahon! Akalar, rahmat, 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 rahmat. Bayra, bayra.
piymon gelmem deb qolmay piymon hayır hayır aytsangiz ko'ngil tushganda qalin g'ayra g'ayra dam badam qorim jonim san mana g'ayra g'ayra dam badam shirin zamonim san mana g'ayra g'ayra dam badam qorim jonim san mana g'ayra g'ayra dam badam shirin zamonim san Rahmat. Buni qorni bor mana bor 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 rashida qorim bor bormi uyqusizlikdan bo'lib qoldim bemor man bemor hozir berdi jonimni nafaqat kirarmi qayda solma ajralib bormi g'onima nidaylayin kelma bormi hali hali alamimni olaman man bitta gapni bo'laman yana bora bora bo'lsin bilaman voyya salim bo'lin Kuylaklari gulli Sanlar tukun yoninda man yorin bolup yuri Ay ay hali Vay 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 hali Aşıklari uçun bitta uzun yorin bulli Kege yana bitta narsa geti var beru asma Narika manda vashi absurda çıkım yaptı Nonni, Halim bog'iz bizdan birinchi bizdan bo'lmiz ham hozir. Jahon ekanmi boshladi ular. Ha, Jahon. Jahon ekan boshladi ular. Hozir biz. Agar hozir bizni topmasa, o'libdan olib qo'yadi. Hali hali anamni olaman. Men bitta gapni bo'laman. Saru bola bilan xotinim ekan. Ha, Jahon bilan. Jahon bilan. Yo'g'ani. Paralan deb ismli paralan kimda bor yana? Voy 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 guli. Oshiqlaring ichida bitta o'zim yoring guli. Olqishlab qo'yamiz. Quyonim, quyonim. Quyonlar. Kimdan boshlanadi sizlarda? Savol berish huquqiga egamizmi? Ha, biz oltita savol beramiz. Hozir biz. Jahon sizlar bo'lasiz. Jahon ekanda sizlar boshladinglar-ku. To'g'ri. Yo'q, biz boshladik. Xo'p, beringlar savolinglarni, men beringlar, bemalol. Marhamat. Quyonlar. Bu yoqqa qaranglar. Shunday yaxshi. Yaxshi. Savol birinchi. Sizlar er-xotinmisizlar yoki guruhmi? Birinchi savol. Ikkalasi ham emas. Ikkalasi ham emas. Ha, ikkalasi ham emas. Ha, bular guruh ham emas demak-a? Tarix bilish bir-biringni olib chiqdinglar. Ozgina. Shunaqa majbur qilishdi. Nima? Majbur qilishdi. Ha, demak bular komanda emas hozir. Ha, demak biz ikkita odamni topishimiz kerak bo'ldi. Bittasini sizlar topinglar, bittasini biz topamiz. Shuni necha bo'ladi? Yo'q, bir savol berishsa, ikkita savol berdinglar uje. Oy, xo'p bo'ladi. Yana to'rtta savolimiz bor. Bemalol, bemalol. Samandar hamroq bo'lib. Foydalaninglar, Abdurahmonjon, foydalaninglar. Anu, jussadan kelib chiqinglar. Ozg'inchidan keyin bola. Ha. U anu bola o'g'il bola bo'lishi mumkin, anu ham. Yo'q, men qiz bola. Benom guruhimi? Benom guruhi ham bo'lishi mumkin. Endi sarvar o'sha quyonni kiyib chiqsa bo'ladi. Bo'lishi mumkin, Abdurahmon. Har narsa bo'lishi mumkin. Valiant, valiant, o'shanga qarab, o'shandan kelib chiqqan holda savol beringlar. Keyin bitta narsa bor-da. O'zi Shohruh xonam mushulni yaxshi ko'radi-yu, asal quyonni yaxshi ko'radi. Shohruh xon bilan asal emasmi-ki? Men o'shanga bejizga shu savol berganim yo'q, guruh yoki er-xotin bizga savol bekor berganim yo'q-da, Halimbi. Ha. Yolg'on ishlatgan bo'lishi ham mumkin. Bu tipa yana variant bor. Jahongir bor, Saru bola bilan xotin vaqti nima edi? Asal. Asal, bu ham asal. Bu ham variant bor. Xo'p. Savol bormi yana? Ikkita savolingiz qoldi. Oybek Nigor bo'lishi mumkin variant.
Savol beringlar. Necha yil bo'ldi san'at kirib kelganingizga? Mana shu savolga javob bersin. To'shni topadi hozir. Ha? 10 yil. 10 yil. 10 yil. So'nggi savol. 10 yil. Bering, bering, bering savol. Nima? Gruppa ekanda bilan necha kirib kelsa javob beryapti. Men qara videoshi emasmi bular masalan Jamshid bilan masalan yana kim bo'lishi mumkin? Laziy bo'lishi mumkin. Variantlar borku va videoshi borlar qizlar parichka bo'lib ishlaydi-ku ko'p joyda. Rayxonning eri Farhod bilan yana kimdir bo'lishi mumkin. Yo, videoshilardan xavotir olmay qalimpa. Sen spiska berib qo'ysang, kim xattaligini biladi, to'g'ri? Ha, variant, nima? Mana variant yo'q. Menda ham. Qalimpa nima to'xtaymiz? Jahongir Xo'jayev bilan qiz zoti nima edi? Asal. Asal. Xo'p, qabul qildik. Endi esa bevosita sizlarga. Yo'q, yo'q, aloqa Ma'ruf Xo'ja, Jahongir sal ozg'inchaladi, lekin men bolani Jahongirga sal semizroq. Qorniga narsa tiqilgan bo'lishi ham mumkin-ku. Oybek Nigor emas, men Oybek Nigor ketyapman. Men bola qanaqadir Oybek. Oybek ham o'xshaydi. Oybek ham semirgan lekin. Iltimos, variant aytinglar. Variant. Nima deymiz, Qalimpa? Oybek Nigor. Yo'q. Mana Oybek Nigora deyamiz. Oybek Nigora. Bo'y pastligidan shunaqa deb o'ylaymiz. Oybek Nigora. Xo'sh. Yo, biz endi bilmasa to'g'ri chiqotdi-yu, shuncha biz endi yuqori qolaylik, nima deymiz? Yo, yo. Savol bering. Biz maskani ichidagi bilmasa endi. Savol bering. Savol bersa bo'ladi. To'rtta savolinglar bor. Ber savol. Xo'p. Xo'p, yoningdagi qizmi mami? Bu qiz bolami bu? Savol bersiz gapiradi. Ayol kishimi siz? Gapirishsin, ha. Mikrofon bering. Ayol kishimi? Yo, erkak kishimi? Hozir Jola Abdurahmon savol berdi. Necha yil bo'ldi san'at kirib kelganligisi? Bu ikkalasi uchun javob berdi. 10 yil bo'ldi dedi. Marakandgan salkam 10 yil yaqin. Qan ayolmi erkakmi bu? Mana kallasi kattasi quyonni, bosh katta quyon bor-ku. Gapiring. Gap mikrofonni ber, anaqa. Qalashmalaring. Ayolmi erkakmi? Mikrofon beramiz. Ismingiz nima? Zor savol. Niye gülesin de savol veriyorum ben? Erkek kişi misiniz, ayol kişi misiniz? Bu kuyon kuzdan yapıyorlar. Ha? Ayol kişi. Kim? Ayol kişi. Kim? Ayol kişi. Ayol kişi. Hemen kuzumla yapıyorlar. Yaşı hem kuzumla. Savollar, üçte savoliler var. Sarvar Tatyana devam ben de. Siz yakında koşulduysan bu yiğit bilen duyeti yetişken? Yok. Ha, kançıdan bile? Biz duet açmaz mısınız? Eslatib o'taman, yolg'on 2 marotaba. Agarda 3 marotaba yolg'on gapirmoqchi bo'lsangiz, deya oldindan aytib qo'yaman. Marakand emasmi? Bu ham marakand mumkin. Men kiram qoldim hozir. Ha? 3ta savol bo'ldi. Men bilan birga chet elga safar qilganmisizlar? Mana Davron Kabulov bilan chet davlatda bo'lganmisizlar safarda? Yo'q. Yo'q. Nima biz endi 3-chi savolni berdik-ku hozir. Uchinchi, uchinchi. Ha, to'rtta. Qarang. Bular hozir sichqon bilan kim quyonmi? Yo'q, ikkita quyon, ikki xil quyon. Ha, ikki xil quyon. Erkak quyon. Ha. O'ng tarafdagi quyon, Ma'ruf aka siz tarafda turgan quyon. Yo, yo, siz, siz. Erkak quyon, erkak degan, erkak urg'ochi. Erkak anaqa. Anaqa. Xo'p, yoshligingizda men bilan bitta mahallada katta bo'lmaganmisiz? Yo'q. To'rtta savol. Men Sarmahallada katta bo'lganman. Rashid. Oltita savol, to'g'rimi? Marakandagi. Hozir yana bitta, yana ikkita bor bizda, to'g'rimi? To'rtta, to'rtta. Tugadi savolinglar. Tugadimi bizniki variant? Bizda oltita, sizlarda to'rtta. Chirqima Ma'ruf. Taxminan o'ki kim bo'lmaymiz. Ma'rufda ehtiyot bo'linglar, Davron. Samar savol, oxirgi savol, Samarniki, Samandaniki. Yo'q, savolinglar tugadi, variant aytishinglar kerak. Lekin mana sizlarga ham yordam berishim mumkin. To'g'ri variant ikki komandaning bittasida bo'ldi. Mana Sarvar Tatyana ekan, o'ki. Sarvardan Tatyana deyman menimcha. Shukr aka. Yo'q, Sarvar akam bilan tanyamas. Yo, Sarvar Tatyana, Sarvar Tatyana akam bilan tanyamas. Yo, yo. Marakand. Marakandmi? Marakandda to'xtaymizmi? Mana qarabdi, agar hozir Marakandmiz, Marakand agar. Sizlar nima deydilar, Marakandda nima deydilar? Ular Oybek Nigora dedi. Hozir ikkalamiz ham xato qilamiz. Nima deydi komanda? Oybek Nigora. Ha, bularga to'shni chiqadi qarab tur hozir. Davaytsiz Jahongir bilan Asal deylu. Qaysi? Jahongir. Jahongir Sarvar bo'ladi. Marakand deylik. Anaqa yo'q, chal anaqa emasmikan? Marakand, Marakand. Eri xotin emas, ular ham Marakand ham eri xotin emas, aka. И yaqinda ikkinchi juftlik yaqinda keldi, misol uchun ikkinchi parichkasida. Kim? Samandar akam beradi javobni. Variant kim?
Ye marakam. Marakam. Endi anlang to'g'ri chiqib borish mumkin. Oybek marakamlar, mantiqlar. Yechamiz. Ular nima dedi? Oybek nigora. Sizlarda esa Via Maroqand guruhi. Yechib tashlaymiz. O'g'irlamiz, marhamat, orqaga. Ey! Bu veri nima? Ha, Oybek nigora, ha? Ha! Nigor! Ha! Yetdim marakam. Ya. Voy, yetdimmi? Yo'y, oldiroq, oldiroq. Yetdim bo'lmaganmiz. Lekin mahallada birga ko'p to'tayotganmiz. Birga yurganmiz. Men necha marta aldading o'shanda? Oldiroq, oldiroq. Shukr aka, aniq fikrlarni aytdilar bugun. Via Marakandni variantini suv etdimman. Faqat kelgan oxirida aniqlashtirib olish uchun biz sen bilan bitta mahallada katta bo'lganmizmi dedim. Ha, buni esa zot olib qo'yarding-ku. Va arqasidan alg'u san bilan assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsin. Va alaykum assalom. Yaxshi bo'lsin. Rahmatli, qancha bo'ldi tashkil bo'lganingizga dedi. O'zi bilay, yo'q, guruh emas biz dedi. Rahmat, qancha bo'ldi? Rashidga 10 yil bo'ldi tashkil. Bobodoga sizlar tashkil etilganingizga 8 yil bo'ldi. To'g'rimi? 8 yil. 9-yil. Yo'q. Ey, qizig'i. 9-dan 10 emasdi. 10 emas. Ey, qizig'i, nimaga prodyuserni topa olmadim hozir? Harima, bir rahmat sanga. Tasanno, harima. Sallam. Qarshi bo'lsin, qarshi bo'lsin. O'zingizga. 3-2 gapiyo, gapiyo. 3-2 malatsi. Bayram tilaklarini marhamat yurtdoshlarimiz uchun taqdim etsangiz bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akamlar. Va alaykum assalom. Rashid, yaxshi. Barcha-barchalarni kirib kelayotgan bayram bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Rahmat. Nima kiniyatingiz bo'lsa, xolisa mana kelayotgan yil ishlashini tilab qolamiz va albatta sizlarga ham tilab qolamiz shu yaxshi niyatlarni. Qani bitta qarsakinglar bo'lsa. Sizlarga rahmat. Biz davom etamiz. Rahmat. Ajoyib musiqiy taqdimot bilan Via Maroqand guruhi. Ko'chalar, ko'zida tomchilar, bekatda turadi, bir go'zal, bir go'zal, unaqadir go'zal, vujudi ham go'zal. Qorong'u ko'chada, bekatda turaman, avtobus kelmasa, ko'cha esa yopiq, uyga qanday ketaman, endi qanday ketaman. Pichir-pichirlab, qulog'ingga sevib qolgan, deba dema. Man kuyib qoldim, sevib qoldim. Chirpishirlar qulog'ingga sevib qoldim. Telba dema, telba mas. Man kuyib qoldim, sevib Yoshlarini art yig'lamagin hech qachon qora ko'zim ishon devonaman ishon Avtobus kelmadi, yomg'ir ham tinmadi soyabonsiz metaman, uyga qanday ketaman usti boshim xor mayli menga hamroh bo'l Pichir-pichirlab qulog'ingga sevib qoldim Telba dema, telba mas man kuyib qoldim Sevib qoldim Chirpichirlab qulog'ingga Sevib qoldim Telba dema, telba mas man kuyib qoldim Sevib qoldim Qulog'ingga jimir-jimirlab yuragingga asta qarab ko'zlaringga sevib qoldim Pichir-pichirlab qulog'ingga jimir-jimirlab yuragingga asta qarab ko'zlaringga sevib qoldim Pichir-pichirlab qulog'ingga sevib qoldim Telba dema, telba mas man kuyib qoldim Sevib qoldim Chirpichirlab
kuyup qoldum, sevib qoldum. Rahmat. Men Zarina Nizomiddin edim, chunki Zarina mashaq qilib qilgan odatlari bor edi. Mashaq kampirlar rolini bor zo'r o'tib. Bosh katta rayon. Men ham shunaqa deb o'ylayman. Odat Yo'lchiyeva. O'xshayapti lekin. Bosh kattada yurishda mari. Yana bitta variant bor. Umida ban Mirhamidova bo'lishi ham mumkin. Bo'lishi mumkin, lekin Zarina mashaqa obrazi bor, yorib qo'yadi. Bilaman yorishini. Mana ko'rdi. Mana shu mana qo'ynaymizlar, ey, mana shu deb. Yanda qala qilmaylar, ey. Qara, o'zi hozirgi harakatidan anaqaga o'xshayapti. Muroz bay o'xshayapti. O'xshayapti. Lekin yurib keldi-yu, yurganda qo'rqoshdi deb o'yladi-da. Zinidan tushishlar bor-ku. Oyog'ini mana qilib tushdi, anaqa. Murojaat etmamasmi? Ey, murojaat bunaqa qilmaylar, Abdurahmon. Qovuradi. Qovuradi ostanmi? Achiq balu. Munisa jilasini aytganlar-yu. Ey, aktrisa, aktrisa. Siz nima aslachi emassiz? Jestlar aktrisanikida. Aslo jumla qilmaydi. Ey, yo, va yana variant kim bor? Kubayeva ham bo'lishi mumkin, Kubayeva. Olqishlab qo'yamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchi. Mikrofon beramiz, marhamat. Demak, navbat aynan sizlarda. Sizlar boshlab berasiz 6 ta savollik. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchi, xush kelibsiz. Alaykum assalom. 2 marta yolg'on gapirishingiz mumkin savollarga. Sizning muxlislaringiz hayotda kim deb bilishadi? Xonandami yoki aktrisami? Bloger. Bloger? Blogerlar chiqarkam yangi yilda. Odam emasmi? Yo'q. Menga bloger yoqadi. Biz aktrisalarni yoki qo'shiqchilarni ko'rmoqchi edik u sahnada. Blogerlar ham bor. Bor. Nimaga chaqirding? Nima deysiz? Nimaga chaqirding? Sizmi? A, bloger meni. A, mayli, hech qisi yo'q. Ma'rif san siravotdilar. Ha, chaqirdi. Yoshlari katta. Yoshlari katta. Ha, katta o'zi shu. Birinchi savol ketdi, keyin savol beray lekinchi. Nima dedilar? Blogerman dedilar. Blogerman debdi. Aldadi. Yolg'on ketdi. Yolg'on ketdi bitta. San'at kirganingizga necha yil bo'ldi? 5 yil. Chiqqaningizgacha. San'atdanmi? Ha, san'atdan debdi. 5 yarim yil chiqargan. Ha, bo'ldi, bizda taxmin bor. Ya, 5 yil ham yolg'on bo'ldi hozir. Ha, yolg'on bo'ldi. 2 ta bo'ldi. 2 ta yolg'on ketdi uje. Bu yo'g'iga faqat kinolarda rol o'ynaganmisiz? Xolisa harakatdaman. Trendaman? Harakatdaman. Xolisa harakatdaman. Lekin hali orasida rostam gapirib qo'ymayaptilar deb. Ke yolg'on. Hazilga tutib gapirayotgan mikrofon o'zini ovozidan ham o'zini original ovozini ham o'zgartirib gapirayotdilar hozir. Ikkita savol berildimi? Uchta savol berildimi? To'rtta berdim. Uchta berdim. Uchta, uchta. Lekin Munojat Yo'lchiyeva dedi, Munojat Yo'lchiyeva emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Munojat boshida Munojat Yo'lchiyeva dedi. Deb o'yladik. Deb o'yladik. Lekin shunaqa talantli, u bilinib turibdi, ko'rsatmaslikka harakat qildi. Oilalisiz? Farzandlardan nechta? Bitta. Bitta. Ikkita emasmi? Bitta. Kim aytasan? Dada javob bor. Hozir bularni javobini qabul qilamiz, undan keyin esa sizlarga quloq tutamiz. Yo'q, yo'q, emas. Bo'rt turib ko'rsatyapti-da o'zini. Turishidan manzura deyapman men. Manzura? Ha. Mamnaqa turadi-da, bu kinolarda zo'r o'ynab bergan, sevgi datirlarda o'ynagan. Harakatlari kesib-kesib o'ynashi manzuraga tortyapti-da. Sizlarda variant Manzura. Mana, eshitdi. Manzura, biz aytdik Manzura. Xo'p.
Hop. Bizani javobmi? Javobinglar. Balki savol berishingiz mumkin. Savol berishingiz mumkin. Agar farzandingiz bormi deganda bitta farzandim bor deganda yolg'on gapirmagan bo'lsalar, manzuri variantingiz o'zi noto'g'ri bo'lib ketadi. Avtomatikki bizda Umida Mirhamidova bo'lgan. Bizda Umida Mirhamidova. Uni Umidani qattan bildikki, shu oxirida mana shu Umida usulga tushmaydigan o'yinlari ham bor hazratim. Juda ko'p ko'rganman. Keyin Umidani turishi ham g'opa tushadi. Aktrisalik zo'r. Navbatga safarda borganim yo'q deb ham. Lekin bizning variant Umida Mirhamidova bizning. Umida ban zo'r aktrisa ham. Ha, Umida biz zo'r aktrisa. Umida variant Mirhamidova. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist degan fikrdasiz. Sizlardan Manzura. Manzura. Tushunarli. Turishida Manzura bilan biz san'at oliygohida o'qiganimizda Munavvarpaga borardi, repetitorga. Biz ancha ulfatchilik qilganmiz. Gap so'zlari boshqasi. Demak, ochamiz. Ochamiz. Qarsaklar bilan. Lekin men boshim halini tanimayman. Mana maskada tanim. O'tirmaganman. O'tirmaganman, uyimga ham bormagansiz. Juda ham shattot ekanlar lekin. Sizlar. Ya, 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 ya. Mana qaranglar, sizlar to'g'ri ratonda to'g'ri shu o'yinga kelganmisizlar? Manzura! Qarshi o'yin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammaga Halima sразу hammani tanib otdilar. Yo, lekincha Manzura bosh ko'rsatuvda juda ham ko'p Manzura variant bo'lganda. Juda ko'p bo'lgan. Juda ko'p bo'lgan. Olib kelganmiz, nechta niqob noto'g'ri ochilgan, qiynalib ketgan paytlarimiz ham bo'lgan. Raqib taraf qarang, tomishligini. Bizni kelib ko'rsagan bo'larmiz. Yo'q, o'rganganmiz sizlar ham. Sinseylar. O'g'lim bor, bitta. Ha, yo'q. Yo'q. Ana? Tushunarli. Ana? Olqishlab qo'yamiz. Manzura edilar. Aqlni iloh qo'yinda. Nechi yunetchi? Uchubir. Beraman. Yaxshimi tomoshabinlar? Men bunaqa chiqishim. Yoqdimi sizlarga? Rahmat. Ashnaq ilhom berib turinglar. Endi esa keyingi ishtirokchimizni qabul qilamiz. Ure! Qani ketdik. Bo'ldi, qabul qilamiz. Freestyler. Rock the microphone, straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyler. I got the song and gone, you know I got the form. Selected an area play, it's so friendly for also. But not so hold on, it ties a rock, the mic, excuse me, pardon. It's a season 90s, analyze our upcoming vibe decision. Let's say fear, let's say question, your girl in protection, your heel, your heart to on. Selling the on, coming, coming along, it's the speed. Shohruh Hamdam emasmi? Men nega janob Rasulga o'xshataman buni? Bari demasmi? Style, zeros will bring many kilos. So you can eat yours from the period. Ambitious, innocuous, delicious, the lyrics are vicious. That's still I deliver anything from acrobats to predators. I can get jealous, bad, simple, soft, fashion modes. You know, shake hands, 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 like a dentist can. Hey, you can't scan us to hand, fuck yourselves. It's a bronze, back in name of belly. Drums in the top of my dog. It's a rocker, rocker, rocker. Yarkan, yarkan. It's three drums in the top of my dog. It's a rocker, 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 rocker. It's three drums in the top of my dog. It's a rocker, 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 rocker. It's three drums in the top of my dog. It's a rocker, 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 rocker. Başdaqa qılıqları bormi? Başdaqa hərəkətləri bormi? Ha. Yoxam mana, mənim yürüşlərim, hərəkətlərim oxşayırdı. Yeah.
drums and the top of my dome. It's a rocker, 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 rocker. It's three drums and the top of my dome. It's a rocker, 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 rocker. It's three drums and the top of my dome. It's a rocker, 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 Şaşmeylik de önde saval verilik aldın. Şaşmeylik. Sıra zeytin koymayın. Saval verelim. Saval verelim. Bir dakika saval verse bol adı. Alkışlap koyamaz. Aa bo'ldi topdik bo'ldi. Bu ijrochini bitta harakatlar topol. Aktyor bo'ldi topdik. Siz to'ylarga navbatchi xonanda sifatida ham va biruvchi xonanda sifatida ham chiqasiz, to'g'rimi? Yo'q. Voy, birinchi yolg'oni ketdi. Hozir yolg'onini chiqarib olaylik. Bo'ldi. Oldin yolg'on. Siz 2023-yilda oilali bo'ldingiz, to'g'rimi? Yo'q. Bu agar yolg'on gapirayotgan bo'lsangiz, hozir ikkita yolg'oningiz ketdi, endigi savolimga aniq javob berishingiz kerak. Siz mashhur san'atkorga bu yil kuyov bo'ldingiz, to'g'rimi? Kulishdan ma'lum o'zi. Endi yolg'on gapirishga haqqingiz yo'q. Yorqin, yorqin, yorqin. Yo, lekin shunaqami? Lekin hozir agar men o'ylayotgan ijrochi bo'ladigan bo'lsangiz, siz o'yin qoidalarini buzyapsiz. Siz ikkita yolg'on gapirishingiz mumkin. Uchta mumkin emas. Uchta mumkin emas. Ikkita to'g'ri aytyaptilar. Xo'p. Ikkita, ikkita. Aytinglar bo'ldi. Yolg'on ketdi aniq. Siz mashhur san'atkorga bu yili kuyov bo'ldingizmi? Ha. Ol, Yorqin Xo'ja Umar. Mana Yorqin Xo'ja Umar. Nima bo'ldi? Stop tashadinglar. Hozir uchishim kerak. Yechamas. Yorqin, yet, biz ham boshida bilib bo'ldik. O'zingga chur, ana aytiladi. Mamma divizionele. Qo'y, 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 shu besh shans. Yo'moqda jadilar sizlarga. Mamma divizionele. Ammo uni har doim to'yi boshidan oxirigacha ko'raman. To'yga rostdan ham boshqa kiyimlarda chiqsanglar bo'lar ekan. Hozir ijroga. Qoyil, tez top tashlasiz bor. Endi qiynalmasin dedim-da, bemalol mazza qilib o'ynagim keldi. Keyingi safarda vashi bildirmaydigan qilib kelaman, o'ylab ko'raman. Top qo'yishni so'rayman. Keyingi safar umuman chiqma bo'lmas. Yangi yil tilaklari, marhamat. Yorqin Xo'ja Umarov. Yangi yil barcha-barchamizga yangi baxt, omadlar, zafarlar kelsin. Juda ham chiroyli ko'rsatuv. Xudo xolasa, hamma yaxshi niyatlarga yetib yursin. Yangi yil muborak bo'lsin. Biz davom etamiz. Topolmaysan ey manday oshig'ini, qaragin qanday sevaman seni. Topolmaysan ey mendayin devona, kuyingda kul bo'ldim mani yona yona. Taniram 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 Ketmasin seni deb yoshligim, ishonmasang ol jonim nega. Topolmaysan ey manday yoshini, qaragin qanday sevaman seni. Topolmaysan ey mendayin devona, kuyingda kul buldim mani yona yona. Tadiram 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 la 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 la
ishni bo'lib ko'chib olayman. Feelingiz yomon, bilamiz erkam, arazlashingizdan cho'chib borayman. Topolmaysan ay, menda yoshini, qaragin qanday, sevaman seni. Topolmaysan ay, mendayin devona, kuyingda kul buldim, mani yona yona. Topolmaysan ay, menda yoshini, qaragin qanday, sevaman seni. Topolmaysan ay, mendayin devona, kuyingda kul buldim, mani yona yona. Tariram bariram, tariram bariram, lariram lariram lariram. Tariram bariram, tariram bariram, lariram lariram lariram. Olqishlab qo'yamiz. Ey, assalomu alaykum. Ey, bu yerda ham bor. Orqada ham hakam bor. Qor bobo, orqangdan orqaga, orqangiz odam bor. Voy, mana. Здравствуйте. Qorme. Assalomu alaykum. Skepsiz. Birinchi savol. O'zbekistonni qaysi viloyatidansiz? Qishqo'rg'on. Qishqo'rg'on? Qo'shqo'rg'on, Qo'shqo'rg'on. Qo'shqo'rg'on. Qishqo'rg'on. Qish. Laplandiya mahallasi. Aha. Ha, to'qivordilar, to'qivordilar. Gap kusdi ekanlar. Ikkita yolg'on gapirdi. Bitta yolg'on ketdi. Obshi ikkita komandani savolidan faqat ikkitasiga yo'q. Bizlarga aytdinglar, sizlarga aytdinglar. Ha. Hop, demak bitta yolg'on ketdi. San'atkormisiz yo aktyormi? Chopirman. Chopirman? Ketdi ikkinchi. To'g'ri javob bersizlar-da, Ma'rifxo'ja. Hop.
Xohlaganlar yo'q. 3-chi, 4-chi, 5-chi savolga balki to'g'ri javob beradi. Ikkita yolg'on ketdi. Huquqlari. Ikkita yolg'on gapirishingiz mumkin. Agar hozir 3-chisini gapirsalar ochib olasiz, bizga plus bo'ladi. Aha. Endi yana 3-chi savol sizga. Siz xonandamisiz yoki aktyormi? Bitta savolni 2 marta takrorlab berish mumkin emas. Berdi, berdi bu savol. Yuqorida aytdik. Tushundim, hozir noto'g'ri. Xonanda. Xonanda, xonanda. Xonanda. 4-chi savol. Hozir siz ijro etgan qo'shuvni sizga juda yaqin bo'lgan inson bastalagan, to'g'rimi? To'g'ri. Hop. Oldin guruhda ishlamaganmisiz? Yo'q. Sizni muxlislaringiz o'zingizni ismingiz bilan bilishmaydi, to'g'rimi? Taxallus bilan tanishadi, to'g'rimi? To'g'ri. DJ Pilgrim. Hop. Sizlarda? Ha, savol bor. Turmush o'rtog'ingiz aktrisami? Yo'q. Yolg'on ketdi, to'xtang, oldin yolg'onlarni ishlattirib oling. Yo'q, yolg'on ish ketdimi hozir? Mana Marif, sen bilasan. Nima aytaman? Yo'q, nima aytasan? 6 soat berdi ular. Qanchada yolg'on ketdimi? Shukriga qilyaptilar. Men javob bering, maylimi? Yo'q, yolg'on aniq ketdi. Sababi qayoqda istiqomat qilasizsan? Yo'q, bularda ham ikkita yolg'on bor. Yo'q, bizlarga bizdan nechta savol bera olamiz? 4-ta. Bizga 4-ta savolimizdan ikkitasini yolg'on berish mumkinmi? Birinchi 6-ta savol berganingizda ham ikkitasiga yolg'on gapirish mumkin. Xo'p, to'xtang. Savol beraylik. Siz men bilan bitta jamoada ishlaganmisiz? Yo'q. Shohruxxon bu, Shohruxxon. Yo'q, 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 yo'q. Men ovoz effekt chalg'itib qo'ymasam, aka sizni hozir ovoz effekti Shohruxxonga ko'proq taqilib. Mana hozir Shohruxxon sen ishlaganmi? Yo'q, yo'q. Jamoat ishlaganmi senda? Hozir bitta dvijeniyasi otash ishkida, aka. O'zidan otashmi? Kelganingdan beri talayini otash bilan ko'tardingni o'ylamayman-ku. Mirzaxolov aytmasmi? Yo'q, Mirzaxolov emas bu. Ikkita savolingiz qoldi. Oshqirroq bu bola. San'atkorlar oilasidanmisiz? Yo'q. Yo'q. Yana bitta yo'q javobiga loyiq savol bersangiz. O'zi erkakmisiz, ayolmisiz? Erkak. 4-ta ketdi. Mushuk ketdi, variant. Variant. Nima? Menda Shohruxxon chiqadi. Men otashni o'ylayapman-da. Otashmi? Bitta dvijeniyasi. Chunki hozir mana kiyim aldaydigan kiyimda, aka. Men prostacha bilasizmi nimaga noqulay bo'lganman? Hozir birinchi raundda kelganimdan keyin Otabek Mirzaxolov dedim, noto'g'ri bo'lib chiqdi-yu, hozir ikkinchi marta bo'ladigan bo'lsa, bitta variant bilan ikkita raundda dabdala qilgan bo'laman-da. O'shanacha sizlar tanlayveringlar bemalol. Xo'p. Aytamiz, kim? Variant Shohruxxon. Shohruxxon. Yechamiz. Qarshoni! Ilhom aka. Ilhom aka, assalomu alaykum. Shohruxxonlari, assalomu alaykum. Gap, gap, gap. Okay. Вы в шоке. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. С наступающим кеоткан янгилы билан. Мен оке бу инсонны мухлисиманды, яшлыдым. Машдага рақслары бар оке, көп күзәтәме. Оша рахмат, рахмат сезге. Сизләр жуда профессионал. Демак, фурсаттан файдаланып, яна бер аҗайып тарананы тыңлыйбыз. Бу тамашабиларыбыз өчен чынака мәнәдә яңгы ел сауғасы була алады. Каршы алабыз. Рахмат! Хомага рахмат. Спасибо.
London and Lullaby, goodbye Dubai, Bella foyimga bye bye. Seni hiç hem sormadım, seni hiç hem oylamadım, seni hiç hem beslemedim, Bella fonu unuttum, Bella fonu unuttum. Thank you.
Olqishlab qo'yamiz. Qarsaklar ovozi eshitilmayapti. Tashakkur. Assalomu alaykum, hurmatli qor malikasi nazarimda yoki qor qiz. Qaysi biri? Bilmaysiz. Tushunarli. Ha, bitta savol. Raqqosa mi yoki qo'shiqchi mi? Raqqosa. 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 Aldayotgan bo'lishlar mumkin. Mumkin. Birinchi yolg'on shotda ishlatilgan bo'lishi. Yo'q, yo'q, yo'q. Raqqosa bo'lib, keyin xonanda bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Hozir raqqosaman deganda ham to'g'ri chiqaveradi. Hozir gapi baribir. O'shaning uchun chalg'itayotgan bo'lishi mumkin. Vodiydami, voqadanmi? Qoraqalpog'iston. Qoraqalpog'istonlik. O'tdi aldadilar hozir. Qoraqalpog'iston. Yolg'onmi bu ham? Ha, yolg'on. Mana shu uchta hakamdan qaysi biri bilan ijodiy tandemda ishlagansiz? Ishlaganmisiz? Faqat to'g'risini ayting, faqat rostini gapiring. Ko'rmayapti-yu biz, yo ko'rmayapti. Shukrullo Isroilov, Samandar Hamraqulov, Davron Kabulov. Samandar. Kim? Samandar aka. Samandar. Ham bilan birga ishlagan. Samandar aka siz bilan ijodiy tandemda ishlaganlar. O'yla. Ijodiy tandemda qan men bilan boshlovchilik qilganmikin, men bilan xonandalik? Ha, boshlovchilik qilgan ekansiz. Ha. Shukr aka ketdi, Samandar akamga tegishli savol ekan bu. Davron, sizda nima variant? Kim variantni keldi? Kimni varianti? Menda Parizoda bilan Xulkar varianti keldi. Zarina deb o'yladim, keyin Zarinaning bo'yi sal balaroq bo'ladi deb o'yladim. Tushunarli, Samandar aka. Bugun shin kelmayapti, bor-ku, mana shu fanga shirin kelyapti faqat, shirin. Lekin molodets, ancha chalg'itib qo'yadigan bo'lib chiqdilar. Xo'sh, kim? Bular oxir paytda Toshkentda yashayaptilarmi yo chetdami? Toshkentda. Toshkentda. Xulkar Abdullayeva. Ha, Zahid degan o'xshayapti ko'dasta. Zahida? Dilnoz Hakimova emasmi? Voy, hozir taxmin qilsak, hozir ko'p Qoraqalpoq deganda aldadimikin? Xorazm Qoraqalpoqqa yaqin ko'p. Labbay nima deydi? Endi variantlar ko'paydi-yu. 6-7 kishini aytdinglar nazarimda. O'shalarning ichida to'g'ri variant bor. Bor mu hozir biz aytib chiqqanlari ichida? Bor. Bor. Lekin hozir to'g'ri aytgan Zarina deymi hozir? Ha. Sen bilan ishlaganmi Zarina? Yo'q, yo'q, ishlamaganman. Ishlamaganman bilan. Zarina ishlagan. Zarina nazarimda O'zbekistonda emas. O'zbekistonda emas, to'g'ri. Yo'q, Toshkentda keldi. Keldi. Men bilan birga agar boshlovchilikda hamkorlik qilgan bo'lsa, unda kim bo'lishi mumkin? Yoshlikdan ashula aytaman, oxirgi savolimiz. Nechta savol bo'libdi? Yo, 5 ta bo'lgan edi oxirgisi. Hozir 5-inchi savol bo'ldi. Kichinalikdan, bog'chalikdan, kichinalikdan bog'chalikdan ashula aytganmisiz? Ya'ni bog'cha paytlaridan boshlab. Shu savolga to'g'ri javob bersizlar aldamasdan. Ha. Zarina Nizomiy deyman. Deb o'ylaysizlar? Ha. Yo, Toshkentda. Men endi shu qildim. Mana variantim shu. Shu. Men variantim Shirin. Shirin Mamatova. Yo'q, Shirin Mamatova emas, Farhod Shirindagi Shirin. Farhod Shirindagi. Shirin. Davron sizdachi? Yo'q. Variant yo'q. To'xtalamiz, bitta qarorga kelamiz. Kimni variantida qolamiz? Endi yosh kattaning gapiga quloq solamiz albatta, shu rakam variantlarida to'xtaylik unda. Alloh saqlasin. Zarina. Zarina lekin bu kablukda bundan baland bo'lar. Lekin men go'dasi lekin turishi, o'zini qaddi-qomatini ushlab turishi Zarina xuddi shunaqa tikka turadi mana shu. Bo'ldi, Zarina variantida qola qolaylik. Davron, sizning fikringiz to'g'ri edi. Agarda Zarina bo'lganida bo'yi anchagina baland edi. Poshnada ham baland bo'lardi. Endi siz ham chalg'atishga harakat qilmang, deyiltimi? Men sizlarga yordam berishga harakat qilayotgandim. Ya bo'ldi, och Zarina Nizomiy deyman. Zarina Nizomiy deyman. Kechirib qo'ying, qolmas baribir hozir. To'g'risini aytdim, yoshligimdan ashula aytamanda, bog'cha paytidan, kichkina paytidan. Ha. Yechamiz. Oradagi tarafdan kelgan Toshkentda Zarina Nizomiddinova. Nima bo'ldi sizga? Chunki men bilan kinoda o'ynagan Zarina bilaman, nima? Sizni Davron har safar topar ekansiz-da, keyin orqaga chekinasiz. Birinchi Samandar aka aytgan variantim kim bo'ldi? Sen bo'ldi. Eng birinchi aytganing. Birinchi Davron aytdi, Zarina dedi. Zarina dedi. Sizga dedim, bo'yda faqat ma'zgina chaqirdim. Yoki Parizoda dedik. Kim bo'y? Ko'z qarash bizga yo'tda ichib ketgan ekan. Masalan, bular qatta bilan siz Zarinaning. Bo'yingiz yana ham balarroq edi, yo'q. Moskva siz azgina peredelka. Yo'q, bo'yim o'sha. Shunchami? Ya, xursand bo'ling topganimizga, voy.
Odan atı sıkır kolayım. Her ikanında yolu giden onumlu faydalanın. Beşi tura aldığı için çıp aldım. Alkışlar koyalımız. Zarina Nizomiddinova. Teşekkür. Cause all
kammasman? Iso kammasman? Ya Iso kammas. Ne Shuhrat Azimovdan bo'lishi mumkin? Shuhrat Azimovdan bo'lishi mumkin. Mana Shuhrat aka. Shuhrat aka men. Otasi bor to'lachadan kelgan. Otasi emas. Nega? Qonni bor. Qonni bor, qonni bor. Otasi emas degan otasi. Otasi bo'lishi ham mumkin, Abdurahmon bo'lish. Besh otam bo'lishi mumkin Mirza Murodov. Sani ko'rsam Masxara bos. Assalomu alaykum. Qorbek, assalomu alaykum. Bu yoqdamiz. Salom. Oy. Savol beramiz. Birinchi savol beraman men. Bering. Bizda ko'p variantlar bo'ldi. Birinchi savol, uyingizda mushugingiz bormi yo'qmi? Yo'q. Ikkinchisi, uyingizda kuchuk boqasizmi? Yo'q. Ber. Uchinchisi, yaqiningiz bilan ko'rishdikmi? Yo'q. Ver. Bitta yolg'on ketdi. Yana 4-chi savol. Zo'r TV kanaliga aloqangiz bormi yo'qmi? Bor. Voy. Biz bitta teatrda ishlaymiz. 5-chi ayting. Biz bitta teatrda ishlaymiz, sen bilan. Kim? Man, sen bilan. Ya, ya, Botir akam emas. Yo'q, Botir bu turishi oyog'idan, og'zidan. Ey! Ey! Hop deylar. Ey, aka. Aka. Bitta dado deb qo'y. Design. Ya, ey, ey, Shuhrat aka, okay. Aka. Bitta necha savol bo'ldi? Iltimos, plastikingizni ko'rsatib beringiz sizga, jon aka. Botir aka, buni qila olmaysizlar, qalinmi? Shuhrat aka emas. Shuhrat aziz. Shuhrat aka, necha savol bo'ldi? 5. 6-inchisi. Siz O'zbekiston Respublikasi fuqarosi emassiz, shundaymi? Yo'q. Xo'p, kim? Yechamiz. Hop, nima deysizlar? Shuhrat aka bunaqa. Bitta o'g'irlik qorbobo ismli bayqara. Yolg'on ishlatdilar, Ma'ruf. Yo'q. Yo'q. Ishlatmadilar? Yo'q. Barcha boshida. Lekin men Mutru Botir akamni beryapti. Yo, salom dedilar-yu. Mana qutradi Botir, boshini avlaq. Xo'p, yechamiz kim? Lekin. Bo'tcha qara, bu etishi bo'tcha. Bo'tcha aka. Dumaloq. Yechamiz kim? Bu nash Imomxo'jayev butaloq. Imomxo'jayev. Ochamiz Botir aka. Ochamiz. Ort ko'g'irlamiz. Marhamat. Shunda billat desan bor. Salom deb bildim deyman. Voy, votifilida chiqib mahorat bilan. Yo'q, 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 yo'q.
Assalomu alaykum hammalarga. Bayram muborak bo'lsin. 2024-yil bilan hammalarni tabriklaymiz. Zo'r TV bilan birga o'tkazinglar. Botir Imomxo'jayev janoblari. Rahmat, sog' bo'linglar bayramlar bilan. Hozir Tövbe bayramı, kardayım durda. Bugünkü bayramda ne kabocamız. Siz aziz muhlis, siz bilen kalin. Şadlik ve kumaşın siz gesacamız. Harasho, se budi harasho. Se budi harasho, ya ete znayu, znayu. Harasho, se budi harasho. Почувствую, я не شو یه دمه ای خانه مولو آن نشیر من اوزه جوزه ملایه بوگه ینگ یل ده سلمه من خواه خواه خرشو سبونی خرشو سبونی خرشو یه دو نیو نیو خرشو سبونی خرشو اوچی سوی ینگ پیزر مولیایو اوزر مولیایو خرشو سبونی خرشو سبونی خرشو یه دو نیو نیو Men ham shu yerda Marjon men keldim tegmayman yerga Maskara shouda yulduzlar yig'ilgan Kimligim bilmaymiz niqoblar taqilgan Хорошо, всё будет хорошо, всё будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, всё будет хорошо, чувствую я, где-то загуляю. Хорошо, всё будет хорошо. Оставляешь, мой любимый, оставляешь.
оставляешь мне разлуку и тревогу. Улетаешь от меня, ты улетаешь, а мне кажется, что быть того не может. Ты не знаешь, ты совсем еще не знаешь, что ты в жизни всей мне жизни всей дороже. Не забывай, где бы ни был любимый мой, близко, далеко, и помни меня. Не забывай, в самый солнечный день, ночи самой глубокой, помни меня. Gulbahor Erqulova deb o'ylamayapsizlar? Ya u ovoz xrip yashin, ko'niga. A? Yo, ovoz xrip bor uningda, xrip. O'shanga aytyapti-da. Qanga aytaman? Xrip aytyapti, hozir boshida. Улетаешь за тобой мне не умчаться. Улетаешь и уносишь мое сердце. Не успела я тобой налюбоваться, не успела я теплом твоим согреться. Ай, удалеки на сурашкере. Беги. Густолида тазе эту отбор, густолида. Тазе эту отбор. Бульбахара тазе на кламиду. Каждый миг со мною рядом ты незримо. Смотреть на небо голубое и молиться, ты возвращайся, мой любимый. Не забывай, где ты не был, любимый мой, близко, далеко. А что, надо подчеркнуть, не забывай, самый солнечный день. Gülsalam qo'shib o'tdi. Bo'lishi mumkin, lekin gülsalamni bo'y emas bu. Oyog'ida balki shu pochtasi yo'qdir. Kabluki yo'q-da, kabluki yo'q bo'lsa. Kabluki yo'q, cheshka, cheshka oyog'ida. Yomon zo'r etyapti-da, zo'r. Zo'r etyapti, ha? Lega toza etyapti, zo'r etdi, zo'r etdi, zo'r. Не забывай, где ты не был любимый мой, близко, далеко, ли помни меня. Не забывай, самый солнечный день, но часа. На моей хрене ветвата. Gulshanam qiynalmaydi deya aka, qo'l diapazon ko'pda unda. Bemalol aytib qo'yadi u buni. Gavhar Zokirova emasmikan? Nasiba, Nasiba opami. Rachi qomilladi. Lekin oyog'ida krossovkada. Olqishlab qo'yamiz. Gapio, gapio. Lekin ijroga gap bo'lishi mumkinmas. 5, 6, 7, 10 baho ijroga gapio, lekin. Kostyumlar juda ham chiroyli. To'g'rimi? O'zlari ham chiroyli. Juda ham, juda ham chiroyli. Xo'sh. Ijroga 5 baho, kostyumlarga necha? Ijro, kostyumga ham ijro bilan kostyumga 100 ball. Hammasiga 100 ball. Hammasiga. Umuman, sizlarning kostyumingizga ham gap bo'lishi mumkin hammasiga. Endi bittasini so'ramoqchimiz. Oyoqlarda cheshkami, tuflimi? Sport oyoq kiyimi. Krossovka. Krossovka. Bu tushunarli. Siz estrada xonandamisiz yoki an'anaviy ijrodagi xonandamisiz? Estrada. Estrada. Estrada xonandasi. Xo'p, xalq artistimisiz? Unvoningiz xalq artistimi, xizmat ko'rsatgan artistmi? Hozircha unvonim yo'q. Hozircha unvoni yo'q. Yolg'on ishlatishi mumkin, balki unvoni bordir, yolg'on ishlatgan bo'lsa. Mana shu uchta ijodkorni qaysi biri bilan yaqinsiz? Gapirtiraylik yana gapirib. Kelamizda. Ko'rdingiz-a nazarimda kimlarligini ko'rdingiz? Ko'rdingiz? Hammalari bilan. Hammalari bilan? Yo, asosan, asosan. Hammalari bilan. Hammalari bilan. Okay, nechta savol bo'ldi? Samandar bilan deb eshitdim-da. Ha, shunaqa deb o'yladik-a.
Yaqinda konsert berdilarmi? Men bilan birgalikda kech bu joyda konsertda tashqarida O'zbekistondan tashqarida bo'lganmilar? Yo'q. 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 Doğru savolingmi men? Boyga taxminingiz lekin to'g'ri turibdi. Kelinglar, men sizlarga yordam berib yuboraman. Savol bilan eshitamiz. O'zbekiston Respublikasini qaysi viloyatidansiz? Vodiydan. Vodiydan. Vodiy. Gulchan Mamazoitova. Nega? Yo. Mamazoitova. Ha, to'g'ri aytasiz. Lekin Gulchan, yo, ovozini hozir Shoir Otabekovaga ham sal o'xshab ketdi-da ovozi, o'shanga men o'yladim. Shoir sal to'laroq. Yo, men Gulchanam degan Gulchanam toza, juda toza etilgan-da shuni. Toza etilgan-a. Doğru, nima taxminim bor? Bilmayman, menimcha Gulchanam pam emas. Hozir nima taxminim bor? Vodiydan. Savollar tugadi. Nechta savol berdim sizga? 4 ta 5 ta berdim. Yolg'ondan ham foydalandilar. Yolg'ondan foydalanar lekin-a. Qayerlardadir foydalangan bo'lishlari mumkin deylik. Yechamiz kim? Men ijro tozadi. Ya gapir kim, doğru. Gulchanam de, men ham Gulchanam deb o'ylayapman aka. Vodiydan. Hozir oyog'ida krossovka agar bordi. Agar baland poshna bo'lsa, Gulchanam bo'yi baland bo'ladi, chunki poshna emas u. Ikkinchidan Davron. Kim variantsiz? Davron. Men xayolimga nimagadir Gulbahor Erqulova keldilar. Gulbahor Erqulova. Lekin sizlarda kim? O'yladim-da ovozdan. Shukr aka. Gulchanam Mamazoitova ovozdan endi. Samandar aka. Kim? Men ovoz xripiga qaraganda Gulbahor Erqulovaga o'xshayapti ovozlari, lekin haligi balandlarini bunaqa nima aytish bo'yicha jo'ti Gulchanamga ham o'xshatyapman. O'shaning uchun. Xo'p, bir qarorga kelamiz. Kim? Ketamiz, krossovka zibdi ko'rsam maylimi? Bitta ko'rsatsin krossovkani. Sal kiyimingizni ko'tarib ko'rsata olasizmi? Ma'zur tutasiz. Shu narsa sal sevinch orqaroq tattiring. Gulchanam krossovkada yurmaydi-ku. Yo'q, to'xtang. Gulbahorda yurmaydi, aniq bunaqa krossovka. Yo'q, baraka topkurlar. Ey, baraka topkurlar. Bu ko'nitida poshna chiqmaydi-ku. Yo'q, krossovka yo'q, cheshkada chiqadi, farqi yo'q. Kim, so'nggi qaror. Shukr akam aytganlari bo'lsin. Gulchanam Mamazoitova. O'girlamiz. Ortga, ortga. Na, qop. Men sizlarni tabriklamoqchiman. Katta yanglishish va qarshi oling. Aynan, mana sizda to'g'ri variant afsuski bor edi. Davronni birinchi fikriga quloq tutish kerak edi nazarimda. O'zbekiston xalq artisti. Gulchanam Mamazoitova, to'g'ri topdingiz-ku. Gulchanam Mamazoitova. Assalomu alaykum. Chunki men Gulchanam bilaman, hali o'zim ashula jumamizman, falaga chiqib yetishlar toza etganda, toza. Boshqa oyoq kiyimda bo'lganingizda aniq Gulbahor aka. Gulchanam, rahmat. Assalomu alaykum. Yo'qdamsiz-a? Gapi. Yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Katta rahmat sizlarga ham muborak bo'lsin. Chunki albatta sizlarga ham muborak bo'lsin. Aytdim-ku, hammalaringiz bilan yaqinman, hammalaringiz bilan yaxshi. Men chin bo'lasiz, dutorchisman. Dutorchi qarshisi. Nimaga bilib oldinglar bir pasda? Mana bunaqa yuvosh. Biz ikkilanib turdilar-da, unaqa emaslar hayotda sho'xlar. Shodon, ha, sho'x shodon hayotda. Sizlar kimdir aytib qo'yapti shekilli. Yo'q, biz o'tirib bilamiz. Sizni krossovkangiz etib qo'ydim. Biz Gulbahor Erqulova variantini to'xtaymiz deyotdik. Yangi yil sovg'asi O'zbekiston xalq artisti Gulchanam Mamazoitovadan qarshi olamiz. Yodingga sola beraman
beraman ming yillar o'tsin oradan bari bir seni sevaman sen mening ko'nglim so'ragan sen uchun jonim beraman ming yillar o'tsin oradan bari bir seni sevaman muhabbat yo'q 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 dema canim sen uchun kuyib yana beraman yuragim shoh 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 hali jonim yoningga bara bara beraman muhabbat yo'q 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 dema canim sen uchun kuyib yana beraman yuragim shoh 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 hali jonim yoningga bara bara beraman Muhabbat yok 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 dema canım sen uchun kuyib yana beraman yuragim shoh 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 hali jonim yoningga bara bara beraman muhabbat yok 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 dema canım sen uchun kuyib yana beraman yuragim shoh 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 hali jonim yoningga bara bara Kim bu? Arıklarda loy kaç sular okar edim Menge hoşa Ozu başla Cence yokar edim Daraklarda güller kurtak açar edim Lablaringdan o'pgim kelar Shunaqangi shakar edi Janze, janze, janzera Meri aşki ilmat istemasti da Dari dil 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 divana Janze, janze, janzera Janze, janze Mevin gilasidan Maa qara, momo masi masi ya momo masi sadi masi mi? Momo masi Kim? Mo'minni boy balon. Jansi jon. Shamol esa shamoldan. Daryo tosha daryodan. Yomg'ir yog'sa yomg'irlardan. Rashq qilaman, rashq qilaman da. Jansi, jansi, jansera. Meri aski yulmat istemasdi da. Dari dil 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 divana. Janze, janze, janzera Janze, janze Janze, janze, janzera Meri aşki gülü maçte maçte da Sadi yasır aşkı çözü Abramo Hey, Sadi mi? Hey, Sadi mi? Janze, janze, janze Dardimni bilmay, sevgim yig'lar Peshoningda sindur yig'lar Yuragingda kimdur yig'lar Gapirmaysan, gapir janze Janze, janze, janzera Meri aşki gülü matiste maste da Dari dil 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 divana Janze, janze, janzera Janze, janze Thank you.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bilmayman, bilmayman men. Hali ham. Qayiq qatta oldingiz? Kemani? Zakaz qildim. Zakaz qildingiz? O'g'irlab olib kelganga o'xshaysiz-u. Endi o'zimiznikilar. Ovozi qara. O'zingizlarnikilar? Yosh bu, ey Iso aka emas, ey yosh, yosh, yosh. Qalaysiz? Zo'r. Zo'r. Birinchi savol. Qo'shiqchimisiz, aktyormisiz? San'atkorman. Oh. Ashulani yaxshi etdingiz. Raqsga yaxshi tushyapsiz. Raqsga zo'r. Improvizatsiya zo'r. Marib nimaga oh dedi? Sardor Mamadaliyevga beryapti. Ya, ya, ya. Sardor Mamadaliyev. Yo, o'zlari shunaqa gapiryaptilar-ku. Qorim bor ozgina. Kichkinagina. Sizda ham bor. Men bilmayman. Bor, bor. Hop, ikkinchi savol. Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert berganmisiz? Yolg'on ketdi. Kinolarda o'ynaganmisiz? Ko'p rol. Hamkasbingiz bilan birga ishlaganmisiz? Klon bo'lib, pantomimalar ko'rsatib. Yo'q. Bitta yolg'on ketdimi aka? Adashvomizdek Iso aka emas. Men bilmayman, negadir men dizayn jamoasi a'zosi Sadilla deb o'ylayapman. Yo'q, Sadiyman. Sizlarda to'g'ri variant bor nazarimda. Tushunmadimmi, nima demoqchi? Bu yerda hozir. Demak, Iso akammi? Sizda to'g'ri variant bordi. Chunki Iso akamni haqida gaplashdik, boshqa san'atkor haqida gaplashgandik. Xo'p, yechamiz kim? So'nggi savol. 4 ta bo'ldi, 2 ta savolimiz bor. Kimga olib kelyapmiz, xo'p, men Iso akamni o'ylayapman. Mana sokan deb o'yladim. Lekin Iso akam go'dalilar-da, bu sal ozg'irroq-da bu inson. Kiyim har xil ko'rsatyapti, boya ham go'dalik dedingiz. Men qara qorni o'zim yaqinroqsin. Ha, ha. Qorni bor, buni marib yo qorin qo'yib olganmi? Bor. Urib ko'r. Javlon yaqinroqsin. Javlon yaqinroqsan deyaptilar. Jo'lon yaqinroqsan. Nimagadir hozir bizga ozgina anaqa beryapti-da. Podkastga bo'ldi sizga. Podkastga bo'ldi, ha. Siz yaqinroqsiz bu insonga. Kinolaringda o'ynagan bo'lishi mumkin, yaqinroqsan deyaptilar-ku. Men Iso akam emas, agar Sadilla bo'lmasa, Iso akam emas, boshqa odam. Hoy, eting kim? Xon, adashmang. Halimaxon. Ha. Xotiningiz ismi ham xidan boshlanadimi? Yo'q. Kim? Kim? Variant o'lili variant. Savollar tugadi. Lekin mana qarasam, majlisdan Iso aka ajib bo'lib kinoda. Bunaqa edi, maski kiyib olib. Shoni obrazi ko'ryapman. Lekin mana qarasam ozg'in. Mani variantim Muhammad Iso. Muhammad Iso Abdul Xayirov. Abdurahmon. Bas. Yechamiz kim? Ya bizda hozir savolimiz bor-ku. O'zi mikrofon ovoz o'zgartirilgan, yana ovoz o'zgartirib gapirishyapti-da. O'zini ovozda gapirsa, mikrofon boshqa tomonga yechamiz kim? Bo'ldi, Iso aka ochamiz. Yechamiz. Bolalar nima desa shu. Muhammad Iso Abdul Xayirov. Ha. Lekin u emas. Qop. O'z yo'nalishida. Trenddagi ijodkor qarshoning. Bobur. Bobur Mansuri. Iso akam uylangandan keyin ko'chaga chiqdi. Bobur Mansurov. Men umuman xayolim kelmadi. Yaxshi. O'zgartiringlar. Yaxshimisizlar? Bobur. Boshqatdan chiqsin mana ma'rif. Xo'p. 5 minutdan keyin boshqatdan chiqadi. Yurtdoshlarimizni yangi yil bilan muborakbod etsangiz bo'ladi. Bir necha soatlardan keyin 2024 yil kirib keladi. Marhamat. Hammani kirib kelayotgan 2024 yil bilan tabriklayman. Nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsanglar, barchasiga erishinglar. Goh dunyoga sig'sam ham
o so'zimga sig'madi. Ko'ngil to'lib ketgan sho'lablarimni mahladim. Xorlik tolganda dunyo qadrim uchun yig'ladim. Ey dunyoyi bo umi faqat seni yo'qladim. Bizlar kelib ketguchi dunyo yosh g'oyat qadam. Sağ ol Lila. Rahmat. Üşkanım da beni şakkı gülün attı. Oynağanı gülgeni şakkı gülün attı. İşte de onun vurmanı şakkı gülün attı. Oynağanı gülgeni şakkı gülün attı. Çakkı gülün attı. Uyumadan kül canım. Çakkı
ağızlı kapalıq Onlar neynə uyudu Yaxşıyam ki, çabı Oturadı uyudu İşte yanım qurbanım Çakı gülü nabdı Bu ne demek külü gəmi Çakı gülü nabdı İç qanım qurbanım Çakı gülü nabdı Bu ne demek külü gəmi Çakı gülü nabdı Kızlardan hiç kim kendi konmaydı Sazlay verip sazlay verip Çakımız hem tatlaydı İşte yanım korkmalı Çakı gülü nabdı Oy ne gibi külü gülü Çakı gülü nabdı İç kanım korkmalı Çakı gülü nabdı Oy ne gibi külü gülü Olqışlab qoyamız. Hozir 3 ta raqqosa bilan chiqdilar-ku. Aha. Ha. Men o'zi birinchi Nilufar Usmonova deb o'ylayotgandim-da. Aha. Lekin Nilufar bo'lganda 5 ta bilan chiqardi-da. O. Lekin 5 ta bilan. Bolasi 5 ta. Nilufarda 5 ta-ku. Ha. Uyalib turishlariga nechchi? Maska bilan. Yopib. Uyalmayaptilar, qisilib qolgan. Ha, yesh temir. O'shancha yechib olaylik tezroq. Yo, menga umuman yuzlar naqa ko'rinmayotgan, men bitta sal. Nima demak? Temir to'siq qoldi. Lekin zo'r maska ekan, ozg'in ekan. Men sig'masdim lekin. U aniq. Sen bilan men sig'masligim aniq u yaqin. Yo, nimani o'ylayapsan, jo'lar ekan. Gapiringlar, gapiringlar. So'raymiz. So'raymiz. Faqat nechta farzandlari bor? Kammas. Kammas, kammas degani. Üçte de bu kadar. Şükür ege. Ha? Orkada kop gitti dostlar. Orkada kop gitti gelegensin. Çünkü sizlere yardım verir deyip çıktım. Vay anam kedi. Bereket top, bereket top. Yo yo yo. Siz bilersiz. Şaşmıyordurlar. Şaşmıyordurlar. Biz yapmamız şimdi. Yapmayın. Vay bu. Vay başı da. Nullik izle bir taçko bir geldi. Bize yaşıydık. Abi rahmet. Ya ya ya. Minnet kımak. Ben rahmet o ama hadi. Boyayım yettim. Kod yegildim de. Büküldüm aldım da. Rahmet. Makhli bana oyağını öpeyim. Makhli. Ya ya. Okey canım. Gelmeyin siz. Tabii şükür ege. Bizi gapir. Bo'pti. Gapir doğru. Bo'pti. Siz mani o'zbek show biznesidagi muhabbatimmisiz? Canım. Canım. Otalar. Barjelar. Otalar bugün Davronni uyida to'chni urajanlar. Canım. Bugun uyga kirmaydi. Yangi yil kechasi eski umr kechasi bo'ldi. Mana qara. Kelin ismi nima kelin deydi? Ezozi. Ezozaxon. Mani ko'ryapsiz, mana ahvolini ko'rdingiz-da Ezozaxon. Hozir mana shu maskada turgan ayol jonimdi Davronni. Men tushunmadim, lekin o'zingiz bilasiz. O'zingiz bilasiz. Nilufar Usmonova. Nilufar Usmonova. Nokkolilar, nokki. Nokkolilar. Nilufar Usmonova bizani. Chunki ashuni ham Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsan. Rahmat. Nilo, ke, mana o'tirdi joning, mana. Qanaqa joni? Ay, tiy jonim dedi-ku o'zi. Jonim dedi-bu. Mana. Olqishlab qo'yamiz. Nilufar Usmonova! Marib. Hoy, mana buni hayot hal bo'yapti bu. Mana ham jonim deb qo'y, tam kening ko'rib o'tiribdi. Ha, jonim. Yo, eng qizig'i, eng qizig'i deyapti. En kızığı bir an maskede, ben maskesiz telefonla uçsuz o sıra. Sağ ol, mügeç telefonla, canım da kendini telefonla gittiğini miydi? Rakip cemaada özgürüş. Ciddi özgürüş. O da ciddi. Ha. Miravoy özgürüş. Bizi anaka, topup yutamayalımıza yok. Şu anda güzelliği bile yutuyordun. Torozga koysoçi. Vay babacım. Demak, xonimlar va janoblar qarshi oling. Nilufar Usmonovadan ajoyib tarona siz uchun taqdim etiladi. Ey
siraylab meni yuragim sensiz kimga bordir kerakim asar jonim maislik hamrohim meni ketding yiroq sebab o'zgani ko'zlarim tinmay izlar seni asar jonim lekin senda edi ko'p ko'nglim siraylab meni yuragim sensiz kimga bordir kerakim shamol esa
калинка, калинка моя, сату ягода малинка, калинка моя. Olqishlar. Qarsaklar eshitilmayapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu yerda ham hakamlar bor. Bu yerda ham hakamlar bor. Shaxtoli jonon aka qalay? Yaxshi, rahmat aka. Rahmat. Men ochiq aytaman, savol berishdan oldin qalinmi? Shohjahon Jo'rayev deyapman. Bekordan bekorga o'tdi, sher maska berilmagan. Ha. Ovoz shunga yaqin, keyin ma'rif bizni chalg'itish uchun ularga teskari bo'lgan yo'nalishda qo'shiq bergan deb o'ylayapman. Shohjahon Jo'rayev deb o'ylayapman. Menda variantlar ko'p. O'zbekistonda ulardan boshqa sherlar ham bor. Men Zohir Shoh deb o'yladim. Ikkala o'yla Jo'rayevlar do'stlar. Savol beramiz. Savol beringlar. O'zbekistonning qaysi viloyatidansiz? Birinchi savol. Vohadan, Voha. Voha. Xonandamisiz? Aktyorman. Aktyorsiz? Ha. Hozir qarayasizgina. Siz o'zbek milliy estradasida qo'shiq kuylaysizmi yoki operadami? Estrada. Estrada xonandasiz. Estrada. Hop, endi qarab turinglar. Hozir bo'y baland san'atkorlari eslab chiqinglar. Bo'y baland emas, ma'rif bilan baravar. Bo'y yaxshi kelib, ma'rifdan baland. Ma'rif yonma-yon turib, yonma-yon tura olasizmi? Mana, ma'rif bilan baravar. Ma'rifdan sal pastroq. Lekin ozg'in bola. Ya, ma'rif oyog'i chiringdi. 3ta savolingiz ketdi. Aha, 3. Keyin savol. Oilalisiz, bilinib turibdi. Uylangan. To'yingizga mana shu uchalamizdan qaysi birimiz borganmiz? Ha. Yeti endi, haqiqatda. Yeman, to'yiga bormayman. Hamma yerga borgansizlar. Hammanglar borgansiz. Siz borgansiz. Men borganman, yana. Ha, to'ylariga. To'yiga, to'yiga. Men bormaganman. Men ham bormaganman Shohjahon to'yiga. Men endi nazarimda Shohjahon Jo'rayev deb bilmayman, bilmayman. Men Zohir Shoh deb o'ylayman. Lekin Abdurahmon anaqa tomonlari ham bordi hozir. Ovozda, bo'ybastidan kelyapmiz, lekin unaqa sahnada unaqa turmaydi ular. Shu tomoni ham bor. Yo, rol o'ynaydi. Rol o'ynaydi. Ha, bir marta chiqqanda ham meni o'zimni 10 ming dollarga tashlab ketgan edi. Qanaqa turgan topolmaganman. O'zicha turgan-a? Xo'p, kim? Men hozir bu ovozdan kelib chiqib, o'zi bizda hozir jenis variantini umuman aytmadik. Faqat men operachimisan deb savol berib o'tib ketdim, bo'tdi. Ovoz tembrida biz hozir Shohjahon yoki Zohir Shoh deyapti. Men lekin Sardor Mamadaliyevga o'xshatyapman ovozidan. Chunki bunaqa ovozli san'atkor har doim o'zi shu bor. O'shanda ham esingdami? Shohjahon topolmaganmiz, Sardor Mamadaliyev deb turganmiz o'shanda. Shunaqa bo'lgan edi. Ovozi o'tgan. Juda ham yaqin. Qaysi dorani ashlasin aytdingiz? Yo'q, yana songa menga yana variant. Sardormisiz? Yo'q, menga yana bitta variant bo'ldi. Qaysi dorani? Qaysi dorani? Hozir ettiramiz, hozir. Sardormisiz deganingiz 5-chi savolingiz. Botir bo'lishi ham mumkin. Botir Qodirov bo'lishi ham mumkin. Botir emas. Botir bilsam qarab turadi, mashinada turadi. Xo'p, sizlarda variant Sardor, to'g'rimi? Sardor Mamadaliyev. Qabul qildik. Qabul qildik. O'zgartirilmaydi. Halima yo'q. Halima. O'rtoqlar ichkini zo boshlandi. Halima variant o'zgarmayapti. To'xta. Yo'q, Sardor Mamadaliyev emas. Halima xonim va uning qizlari bo'lib turibsizlarmi? Yo'q. Variant o'zgarmayapti. Yo'q, o'zi. Aslida qolib ketdi. Aslibek qolib ketdi. Siz to'xtab turing. Aslibek bo'lganda o'ynardi-da. To'xtab turing. Gapiring. Halima xonim. Sardor. Xo'p degan? Xo'p, qabul qildik. Sardor Mamadaliyev. Bu bo'lmasa-chi? Go'zal odam baxtli. Hozir o'tib ketasan ular. Haqiqat, mayli, namuncha bitta balimizni olib qo'yamiz. Aniq bergan. Biz yetamiz ham, qaytamiz ham. O'tir. Yo'q, to'xtang. Vanga xonimga ham qarshi chiqishar ekan. Bu yo'g'a nima chumchuli qamalaring? Yo'q, biz o'zaro kelishib olaylar. To'xtanglar, to'xtanglar. Stop, Abdujo'lonbek. Jo'lon xo'ja. Labbay xayr. Jo'lon ali, o'tiring-chi, o'tiring. Yo'q, nima bo'ldi? Ey, Sardorchi, xo'p, menga ishonlaring. Men ham Shohjahon to'yiga bormaganman. O'q, ona gapiryapti, xo'p deb o'tir. Zohir. Zohir Shoh. Xo'p, nima deb Sardor Zohir Shoh? Da-da-da-da. Da-da-da-da. Yo'q, u unaqa etmaydi dadam. Qulog'im yaxshi biladi man. Bilganinglarni qilinglar. Bo'pti, to'xtang. Yo'q. Hurmatli... Bo'ldi, vaqt tugadi. Hozir Sardor Mamadaliyev desa, Zohir Shohni biz tanlay olamiz. Yo'q. Bo'ladi. Qarang, hurmatli sher, iltimos bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deb bering. Bo'ldi, Sardor aka. Qabul qildik. O'zgartirilmaydi. Yo'q, savol o'zgartirilmaydi. Xo'sh. Xo'sh. Beringlar savol.
Zarina, boshlang Zarina. Aktyor, aktyor ekansiz. Sizga mashhurlikni Instagram olib kelganmi yoki Instagram paydo bo'lishidan oldin ham mashhurmidingiz? Oldin mashhur bo'lganman. Yoshligim, ulas mashhur bo'lgan. Ma'min tilab aytdi. Jamoa bilan birga konsertga chiqasizmi yoki o'zingiz yakkaxon, teatrlarda, kinolarda? Jamoa yo'qmi? Yolg'on. Ha, bo'ldi. Bloger bo'lishlari ham mumkinmi? Mumkin. Variant. Zarina etsinlar endi. Mayli, mo'min bo'la qolsin. Ha? Mo'min bor, mo'min. Mo'min. Million degan. Mana Davron degan mo'min. Mo'min qabul qildik. Biz esa chunki qalovlari turishi. Mo'min ham yashdi bu taraf, Sardor ham yashdi bu taraf. Yechamiz, qani ketdi. Sardor Mamazaliyev hamda bu yoqdagi variant Mo'min. Million guruhi a'zosi. Sardor Mamadaliyev. Payshanbadan payshanbagacha filmni eslatib o'tirdim. Xo'p. Siz xonandamisiz yo aktyormisiz? Ikkalasi. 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 Ikkalasi xonanda va aktyorsiz, ha? Ikkalasi. Aha. Agar men taxminim to'g'ri chiqotganmiz. Qoraqalpog'iston Respublikasidanmisiz? Yo'q. Yaqinda Kazanga bordingizmi yo'qmi? Kazanga yaqinda, ey. Bordim. Bordimi? Bordi. Bo'ldi. Bo'ldi. Jenis Piyozov. Jenisbek Piyozov. Jenizbek, chunki mikrofonni stoykalarni ag'anatib, mamlaqa anu ovozi ham farq qilib etdi. I Kazanga Jenizbek piyozib mashinaga to'g'ri qilar edi. Chunki men o'zim yubordim Kazanga Jenizni. Yechamiz. Azgina qorinchasi bor. Sizlarni variantlardan so'ng. Ha, qorinchi bor. Xo'sh, orqa ichiga kirib ketgan. Bo'la Jenizni bo'lishdimi? Bo'lishdi, suhbat qilamiz. Suhbat qilamiz, suhbat. Xo'p, savol. 2023 yil Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert berdingizmi, bermadingizmi? Berdim. Hozir qarang, Ma'ruf Xo'ja, ular ham Jenisbek Piyozov deyshotdi. Biz ham Jenisbek Piyozov deydigan bo'lsa, ikkalamizga ochko beriladimi? Birinchi aytgan. Assalomu alaykum. Deyulay chiyotdi. Bo'lmasa Samandar Hamroqulov bo'la qolsin, bizga variant.
Foydasi bo'lmasa ekan. Tushunarli. Foydasi yo'q ekan, ha. Yechamas. Na! Hammani bo'yini xato aytar ekansiz, pastor. O'tta hamma past ko'rinmayapti sizga. Jenis. Ya. Jenis, Jenis, Jenis. Молодец. Jenisbek Piyazov. Oltalar. Men qara Jenis ashul etganingda uxlab yetdingmi ashular? Telegramda galasi o'yda ko'rdi. Yo'q, mana ovozini tanish qiyin, lekin yurishimni taniydi-da ham. Turishi, yurishi. Kim mikrofon ustida? Bu ovozim original lekin. O'zgarmagan. Mana yonimda yurgan odamlarda bular hammasi сразу taniydi. Men ham tanirdim. Men administratorimman. Skripachimdim. Men aybat qo'yaman. Qara qosaman. Ya, qanaqa qos, sen bilan biz ani virachani chalamiz, kontrakt. Ishtirok uchun tashakkur. Jenisbek Piyazov. Parla più piano e nessuno sentirà. Il nostro amore lo viviamo io e te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda dall'alto. Insieme a te io resterò, amore mio, sempre così. Parla più piano, vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. So la verità, un grande amore mai più grande esisterà. Di te. Nessuno sa la verità, un grande amore mai più grande esisterà. Insieme a te io resterò. Nessuno sa la verità. Un grande amore è mai più grande esisterà. Thank you.
хочешь мести, ты хочешь жести, плохие вести. Мы будем вместе, как в такой красивой голове помещается столько отвратительных идей. Мы не спали ночью, вырубаем на ходу, вырубаем на ходу, ба-ба-ба-баем на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Слышь? Из искры пламя, на сердце камень. Мы знаем сами, что между нами тоненькая, тоненькая нить. Не перекусить, это больше не остановить. Мы не спали ночью, вырубаем на ходу, вырубаем на ходу, ба-ба-ба-баем на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Ajab bo'ldi, zo'r bo'ldi. Qanaq qildi? Do'ro. Do'ro yutqazmasin deb yig'ilvordi. Biz ham mo'minligini topdik. Vot eto show. Ha, biz ham bo'ldi mo'minligini. Nimaga? Mana biz ham absurdlarni eshitib ko'rishsin, biz ham absurdlarni mo'minni bo'ldik. Xolasiyla eshitishsin. Xolasiyla eshitsin. Ya, ya, ya. Biz ham. Xo'p, endi hozir ochko yozilmasligini bilasiz. Bizlarga kel hozir. Xo'p, sizlarga kel bo'lganda ham. Sizlarga keling bilan bo'lsa ham. Hisoblanmaydi. Nimaga hozir atingdan yig'ilib ochvordi? Atinglar yiqilmadi. Atinglar yiqilmadi. Yo, mana mamta. Ha, ha, nima chiqib qoldi? Ey, mamma, ey. Nima bo'ldi? Mamma, senga mumkin yarashuradi u. Aka jonim meni. Molodets. Mamma, bayram tilaklari, marhamat. Bugungi eng zo'r nomer sizniki bo'ldi, lekin bor. Rahmat, rahmat. Mamma. Qani qarshilar? Mamma. Ey, mamma. Ey. Moment. Masha ham ochko senga berib bo'ldik, bo'ldi. Men ochko uchun emas, muxlis uchun chiqaman. Baraka. Qonil bo'lmasin. Zo'rki, sizni yaxshi ko'raman. Maladez moment lekin. Maladez. Aka, auf. Auf, maladez lekin. Xo'p, olqishlab qo'yamiz. Moment, ishtirok uchun tashakkur. Rahmat, yangilaringiz muborak bo'lsin. Yangi ijodlarni to'xtamang. Sizni muxlisizman, tan olishim kerak.
Ortmaydi.
что поет моя душа. Сердце пишет строки, посылая к черту разум, напевая день за днем. Неземная Лейла Лоб. Мы оставим наши чувства далеко за кадром. Берег обнимает потихоньку прибой. Я обниму тебя на фоне голого заката. O'zing kimni o'ylayapsan? Savol akam ketdi mana. O'rishamni bilmayman. Savol beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Vodiydamisiz, vohadanmi? Birinchi savol. Vodiy. Vodiy. Xonandamisiz, aktyormisiz, qiziqchimisiz, qaysi birisiz? Qiziqchiman. Qiziqchi? Guruh bo'lib ishlaysizmi yoki yakkaxonmisiz? Yakkaxon. Yaqin orada Xalqlar do'stligi saroyida konsert berdingizmi? Yo'q. Bo'ldi, men bilaman kimligini. Ma'ruf gipnoz qilyaptilar ko'zlari bilan. Necha kun berdingiz konsert? Halim Pamidotgan inson. Halim Pamidotgan inson. Variantmi? Biroza 2 duetorlari men variantimmi? Imron Mo'ljal qo'yotgan insonimiz. Imron! Xo'p, bitta savol. Qarang, Instagram orqali mashhur bo'lganmisiz? Instagram emas, internet orqali. Internet orqali. Aldashlar ham mumkin. Chunki bunaqa blogerni ko'rmaganman. Bloger emasmi? Ha. Xonanda aniq ashula yetishidan xonandaligi bilan. Albatta. Variantlar bormi? Sizlarda kim? Sizlar kimni aytyapsizlar? Imron dedik. Bular Imron dedi. Bo'lishi mumkin. Davron. Yo'q. Men kechga keldim o'zim. Shu variant. Tushunarli. Yechamiz. Sizga fikr. Hech kim aytmasa. Arab. Samandar emas. Imron, Imron. Yo'q. Samandar emas, te bo'ybalaron. Ko'raylik. Imron. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tabriklaymiz kirib kelayotgan yangi yil hammaga muborak bo'lsin. Sog'lik, salomatlik yurtimizga ko'z tegmasin. Yaxshiliklar bo'lsin faqat Xudo xolasin. Company.
kimisi de ölüm yok gibi çalışır. Demek Arça ve Arça Zor. Hoş. Siz Xorazmdan mısınız? İkide yolun yapışız mümkün. O yoklantırıp koyamam mikrofonu. Sıra başlayı doğradı bir yam. Sıra başlayı doğradı. Yok. Yok. Tolga cevap verdiler. Pahodu da. Yok. Böyle Mert'ten soru oladı. Kim yediye mi yetmeye mi deydi? Yok. Yok. Demek ha. Siz Nihol mukofoti sohibasimisiz? Ha. Ha. Siz yaqinda farzandli bo'ldingizmi? Voy. Kim aytdi bu farzand? Yo'q. Yoshligingizda raqs to'garagiga borganmisiz? Ha. Siz paqa-paq qo'shig'ini kuylaganmisiz? Nima bizga variant aytib qo'yadi bular? Yo'q. Yo'q. Nechta yolg'on bo'ldi. Raqs to'garaga borgan bo'lsa, do'ro mana Nihol olganman dedilar. Xulkar Abdullayeva. Xulkar Abdullayeva. Bitta qoldi savol. Yo, savol berishimiz shart emas. Xulkar Abdullayeva. Ha, yo'q. Xulkar Abdullayeva. Mana hozir o'sha Rossiya Federatsiyasida istiqomat qilyapsiz. Aynan u yerda ham xuddi shunday dastur bor. U yerdagi dasturdagi o'sha kostyumlar bilan bugungi maskarad shoudagi kostyumlar solishtirsa bo'ladimi? Bilasizmi, men xuddi o'sha Rossiya Federatsiyasidagi konsertga, o'sha shouga tushib qolgandek o'zimni faraz qilyapman, chunki necha yil bo'ldi, anchadan beri ko'rmayapman-ku. Bizda qanaqa shoular qilinayotganini, lekin boshqa kanallarni ham ko'ryapman shouni, lekin bu yerda top, juda ham chiroyli dekoratsiya, umuman atrof juda chiroyli bezatilgan. Zo'r TV imkoniyatlar kanali Zarina. Urvin juda ham baland yuqorida. Mara bilsang bilarsan mana. Rahmat. Mara bu Rossiya kanalini ham chipoqa zo'r TV'ni oldi hozir mana. Nari guruh oyligi oshdi. Demak, Davron so'nggi qaror. Xulkar Abdullayeva. Xulkar Abdullayeva. Sizlar ham savol berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom. Assalomu alaykum. Salom. Kichkina qizmi? Bo'ylari lekin bo'ylari past ekan. Yana anaqa Sayyora Qoziyev ham chiqdi. Yo'q, qarang, bizda hozir bizda variant bor-da. Mani Xo'ja, Sayyora Qoziyev. Sitor bo'lishi mumkin Alimjonova. Yo, unga past emas bo'yi uni. Xulkar Abdullayeva. San'at sohasiga kirganingizga 20 yildan kam vaqt o'tganmi yoki 30 yildan kammi? Hozir pensiya chiqarib olasiz. 20 yildan kammi deng undan ko'ra qoyil. Endi savol to'g'ri bo'ldi. 20 yildan kammi? Lekin bitta narsani bilib olading, figurani bekitishyapti-da hozir. Bilib qolmaslik yoki bilib qolishimiz uchun bilib 20 dan pastmi, tepami? Balandmi? Aldashlari ham mumkin. Baland. Yoshlari katta san'atkor. Unvon bormi? Bor. Bor. Yolg'on o'tib ketmasin. Bo'pti, unvoningiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistmi, O'zbekiston xalq artistmi? Menga yetishdi. Siz bering bu savolni deb. Sayyora opami, yana urushib ketamizmi Sayyora opa bilan hozir? Yo, yo, yo. Yana meni sansirayapsan deb tashlab qolalami? Yo'q. Savol. Xalq artisti. Ha? Xalq artisti. Xalq artisti. Nasiba opam bo'ylari balandroq, to'g'rimi? Nasiba opa ham kablo kiymasa bo'ylari past. Men bilmayman, variant yo'q menda xullas. Halimpa javob berib. Halimpa. To'da boshsiz siz. Bu laqbatda to'da boshsiz siz, ona boshsiz siz. Variant yo'q.
Men bitti böyle, bari de variant bir işimiz gerek yok. Ben Sayarapa'da boyluyum mu? Sayarapa. Utkense bana topu mu geldi Sayarapa? Sayarapa mas. Benim için Sayarapa'm boyluyum. Şunarlı. Variant biraz Sayarapa'm. Ama olsa bitti variant. Değil mi sen o Sayarapa'da sanıyorsun? Sayarapa'm boyluyum. Pasti. Ve Ceylan Ege bunda boy hesaplama mıydı bu maske? Sayarapa'nı kutlamız ama. Bunu hiç ki benim sıkama. Abi yapır, ne mi diyorsun? Muğlizleri sizi kimdi bilişadı? Koşukçı mı? Koşukçı mı? Sporçı mı? Aktrisi mi? Sporçı mı? Hay. Koşukçı. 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 Ve savallar limit tutuyordu. Biz bilmedim ben de bana diyor. Ne mi? Kim? Halipa. Sayarapa mı? Songi var ya. Sayara Kozi'yi mi? Buldu. Sayara Kozi'yi mi? Geçemez. Ha, kom. Bu o zaman avcı obrazı mı yok, raket ama. Vay! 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 Benim adım! Basılın be! Basılın be! Basılın be! Ne vakit avazini? Gittim mi? Nefeslerim kaçıp gitti bu arada. Hey! Yürüyorum sıkılıp gitti. Zor, ben gittim mi? Nihayet gittim mi? Basılın ben basılın dedim. Aziz yurttaşlar, yangi yil muborak bo'lsin. Chin qalbimdan tabriklayman. 2024-yil hamma uchun omadli, barakali yil bo'lsin va mana shunaqa quvnoq yil bo'lsin. Har doim o'ynab kulib yuraylik. Jurnalistlarga rahmat. Rahmat. Tashakkur istori davom. Rahmat topolmaganingiz uchun. Are you ready? One, two, three, four!
olqishlab qo'yamiz. Topdingizmi shukr aka? Voy voy voy. Ashulani o'zi yetdimigan shuni? Bari eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hey, sizga birinchi savol. Ha. Biz uchalamizni jonimizga tegganmisiz? Nimaga? Jonimizga tegan. Jonimizga tegib ketganmisiz? Jonimizga tegib ketgan insonmisiz? Yo, unchalik jonimizga tegmaganman lekin. Tegansiz-u. Yo. Tuhmat qilmay, tegmaganman. Kim? Kim? Ikkinchi savol, ishkalla bo'lganmi? Bizi bilan hamma uchalamiz bilan. Ishkal pishkal bo'lmagan. Ishkal pishkal bo'lgan. Hozir meni Ma'ruf jonim tanimaydi hozir. Jonim savolingni beraman, savol beraman keyin. Savol. O'zbekistonning qaysi viloyatidansiz? Vodiy, Voha. Ha. Voha. Xo'p. Siz bilan men duet etganmanmi? Yo'q, etmaganmiz. Yolg'on ketdi. Bitta yolg'on ketdi. Etmaganmiz. Qaysi birimiz bilan ko'proq yaqinroqsiz? Ha. Ha. Bu yo'qisiz hozir. Uchalang bilalar. Bittasi tanlanad. Meni uyimda mehmon bo'lganmisiz? O'tkazaverishsiz. Xali bilan. Bo'lla, boshqa savol bermay Halipa. Men jimman, men aniq javobim tayyor. Eting bo'ldi. Men aytganimmi? Janob Rasul. Janob Rasul. Janob Rasul. Xo'sh, sizlarda. Xonanda, aktyor, blogger qaysi birisiz? Ikkalasi. Nima degan? Xonanda, blogger. Xonanda va blogger. Ikkitasi ekanlar. Bunyodga o'xshataman buni. Bunyod harakatlari. Chunki ashulani o'zlari aytganmilar yo'qmi? O'zlari 100%. Halima opa topdilar. Chunki bizani savollar ko'proq yoqyapti-da. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle. Yalarda gördüğümü, haydi söyle. Uykusuz gecelerimi, haydi söyle. Aktörski vahşi zorlaki. Şunarlı. Şükreke söyle. Demek varyant yok. Geçamiz. Bunyodbek Saidov biz aniq. Bunyodbek Saidov. Qani geçamiz. Bunyodga o'xshamaydi, shukr aka. Qo'y, senga nima hozir yetdi? O'zi variant beryapti-ku. Janob Rasul, sizga tashakkur izhor etamiz. Yangi yil tilaklari. Undan keyin esa musiqiy tuhfa bor siz uchun, hurmatli do'stlar. Rahmat, alaykum assalom. Alaykum, hammaga bayram muborak bo'lsin. Taklif uchun katta rahmat. Bayram qutlug' bo'lsin. Chiroyli yil bo'lib kelsin iloyim. Har yilgidan ham yaxshi bo'lsin. Sog' bo'linglar. Rahmat hammaga. Yashang! Rahmat. Rahmat. Janob Rasul. Thank you.
Aradım, her gün senin yollarını karadım. Ötken takkallardan bir bir soradım. İzli verip seni yaman çarçadım. Dım çarçadım, oh aradım. Her gün senin yollarını karadım. Ötken takkallardan bir bir soradım. İzli verip seni yaman çarçadım. Ben çarçadım. Ey senem, başkalara karama sen ey senem. Sebebini sorama sen ey senem. Bunca beni kıynamasan ey senem. Canım senem. Ey senem, başkalara karama sen ey senem. Sebebini sorama sen ey senem. Bunca beni kıynamasan ey senem. Up early, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina I woke up early e ho trovato l'invasor. Un partisano, take me with ya. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partisano. Che mi sento di morire. Un compagno da partigiano. Un bel ciao, bel ciao, bel ciao, ciao, ciao. Sei un compagno da partigiano. Tu mi devi seppellir. E seppellire un po' in mezzo. Passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. It is the flower del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. It is the flower del partigiano. Morto per la libertà. It is the flower del partigiano. Morto per la libertà. Olqishlab qo'yamiz. Siz o'zi hayotda shunaqa to'ponchilik ko'tarib yurasizmi? Hamma vaqt to'poncha o'zim bilan. Aa, tushunadim. Aa, yo'q. Yo'q. Xo'p. Siz nima u yoqqa o'tib oldingiz? Menmi? Mani yolg'iz qo'ymasin. Ustoz, bir o'zlar o'tiringlar. Bitta o'zim o'tiraman. Ana, ana. Nega shot o'zgarmaydi? Ana komanda sizlar. Ha, yo shot o'zgarmaydi, o'sha shot. Nima dedingiz, Abdurahmon nima dedingiz? Sizlar dedi. Ana komanda sizlar. O'sha bilan sizlar bo'ladi. Ha, to'g'ri. Kim bilan? O'sha bilan bular sizlar bo'ladi. Yaqa qaray, hozir biz topamiz bu bolani. Ey, bizdan boshlanadi. Biz topamiz bu bolani.
Qani Santa Claus? Boraymi? Santa Claus. Savol, Jo'lon savol tayyorlab qo'ydi sizga. Xo'p, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Sizni birinchi savol. Sizni muxlislaringiz sizni hayotda kim deb biladi? Qo'shiqchimi, aktyormi, sportchimi, blogermi? Dekorchi. Yo, yo, men jiddiy savol berdim. Endi to'g'ri javob berishingiz kerak menimcha. Men sizni aytdim, o'zim emas. Ha, meni bekorchi deb aytdingiz, ha. Bo'lishi mumkin, bekorchi bo'lishi mumkin bo'ldi. Lekin bu gap so'zlar bor, menga bir insonni esimga savatdi, Halimba. Ha. Hey, men topildim. Hozir savol, keyingi savol. Savol bera olaylimi, maylimi? Demak, siz ma o'zingizdan. Biz oldimizdan so'raymiz, siz endi u yoqqa o'tdingiz. O'sha savol beraman. O'sha bola savol bermasin. O'sha bola savol bermasin. Ustoz bersinlarmi savol? Ustoz bersinlar. Ustoz, ustoz har doim mumkin. Ha, bo'ldi. Direktor desa ularingiz bilan. Ha. Taxminan sizni kimligingizni bilyapmiz. Mayli, endi berib qo'yavering. Direktorga bo'lsa ham, sizning muxlislaringiz sizni hayotda kim deb biladi? Sportchimi, qo'shiqchimi, blogermi, aktyormi? Yaxshi inson. Yaxshi inson, mana shu qilayotgan qiluvlaringiz, mana shapkangiz bildirib qo'yadi deydi kimligingizni deydi, jestlaringiz. Jestlaringiz. Shahram, Santa Claus obrazida bu yil sizni kutib oldik. Da shashta balangi deganlarga mana des. Poyezdda Afrosiyobda bir ketganmizmi yo'qmi? Siz bilan birinchi marta aeroportda ko'rishganmiz. Yo, eslolmayman buni. Kimni o'ylaysiz? Bular to'g'ri aytishdi-da. Yo'q, chaqiram emasmi? Qo'rqishman. Bo'l, chaqiram, gapidan bil bo'l. Shevadan bilaman. Kechamas, qani ketdi. Shevadan bilaman u. Bo'ldi-da bilmadim. Bilmasligim mumkin mana. Qanday qilib topaslar? Qo'yinglar mana o'zingizni o'ylang. Menga qara, o'tgan safar kelib chiqqan mana o'zingizni kiyimingni bolalaringa kiydirib chiqdim. Bolalarimni kiydirib, o'sha o'zim. Ikkinchi marta. Shukr aka, sizni yaxshi ko'raman deb aytdim. Mana deysiz. Lekin poyezdga ketganmizmi yo'qmi? O'tiraveradi. Poyezdga ketdik. Lekin samolyotda ham uchrashganmiz-da aka. Hali aytdim. Afrosiyob ketganmiz bir yil. Shahram, yangi yil tilaklari. Assalomu alaykum hammaga. 2023-yil men o'ylayman hammaga juda bir yaxshi yil keldi. 2024-yil bundan-da yaxshilik bo'lib, barchani barchamizni xodon xonadonimizga kulgu armasin. Inshaalloh doimo sog'lik, salomatlik bo'lsin avvalambor. Nima niyatlarimiz bo'lsa, niyatlarimizga erishaylik. Biz sportchilar har doim bayrog'ini baland ko'tarib, O'zbekistonni yuzini yorug' qilaylik. Biz opalarimiz, akalarimiz har doim ishlaringizga sizlarga omad. Rahmat. Barcha bizni xursand qilasiz. Rahmat. Michael Jackson o'z etmagan bu qo'shiq bor-bor gapiyor. Assalomu alaykum. Bu soat yetib qo'ysiz bo'ladimi? Ijroni zo'r etdi. Erkak kishimikan, ayol kishimikan bu? Yoshkur aka ayol kishi. Oyoq kiyimni ayol kishi. Oyoq kiyimni ayol kishi. Nima hozir yoshlarda ham o'g'il bo'ladi ham bor-a yoki shunaqa? Bo'ylari pastroq. Vohadami yo vodiydanmi siz? Vodiydan. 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 To'xtayman ya qarang. Vodiydan Gulsanam. Aktrisa emasmi? Biz ham aktrisa zo'r etamaydi. Aktrisalar ham zo'r qo'shiq aytadi. Etamaydi. Yo'q. Endi to'g'ri kompyuter to'g'ilashi mumkin ekan bu yerda. Bu Jackson ashurasi bu. Michael Jackson ashurasi bu. Yo, sizni muxlislaringiz hayotda qo'shiqchimi, aktrisami, sportchimi yoki blogermi? Kimni bilishadi? San'atchi. San'atkorni bilishadi, ha? San'atkorlar har xili bor-da, aktyor, aktrisa bor, qo'shiqchi bor. Qaysi birisiz? Aktrisami, qo'shiqchimi? Qo'shiqchimisiz? Aktrisa. Endi qo'shiq aytishlardan, lekin qo'shiqchiga ham o'xshayapti, shukr aka. Qo'shiq haqida chunki ma'lum edi. Aniq aktrisa aytaman, aktrisa. Bunaqa ton-tonga tembol jingsena shulasi bu. Bizan aktrisa. Salom alaykum, ko'proq kim bilan? Hamma bilan. Ha, hamma bilan. Xo'p. Keyingi savol, san'atga kirganingizga necha yil bo'ldi? 20 yildan tepami yoki pastmi? Tepa. Tepa. Demak, yoshi katta san'atkor. Ko'rdingizmi? Jasmin Mutta уже chiqib ketdi o'yindan. Xo'p, Afruza ham, Zahira ham o'yindan chiqib ketdi. 20 yildan tepa bo'ladigan bo'lsa. 20 yil. Ha, Vodiyda kim bilmaydi? Vodiy, Vodiy. Sen ham chiqib ketgan. Xo'p, variant kim? Men. Vodiydan yolg'on gapiriladi deb o'ylayman. Xulkar Abdullayeva deb o'ylayman.
Xo'p, Abdurahmon aka siz. Menda variant shu Ozoda pa, yo sayyora qoziyo. Shukr aka. Ozoda ham bo'laveradi. Bo'ylari balon. Jasmin. Bir qarorga kelamiz, bitta fikr berishimiz kerak. Xulkar, xulkar manaqa xulkar emas. Ozoda ham zo'r etadi. Ozoda ham sochin yorib yuboradi. Jasmin shukr aka. Jasmin, de. Jasmin, yechamiz. Yo, ijro zo'r, ijro zo'r. Ozoda Toshkentdan emas. O'g'irlamiz. Ankara Çin adam. Doğdu. Yok. Ey. Gaz. Azadı be. Kim? Vay. Vay. Azadı hanım dursaydı be. Assalamu alaikum. Sen çek az notor işkili, saat arışı gibi. Bari maske dedi bu adam. Sen sotop taşıyorsun geri. Yok, mağrı hazır mesela tokatla tokatladım, geçmedim. Yok ki var ama kızlar açıyorum ben. Vardı mı sana dedim? Yok ki bu sahne adamın boyunu pas kursadı. Ben Atilla pas giyeyim ben de. Yapıyor, yapıyor. Yapıyor Lege. Lege, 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 Lege icra zor, icra zor. Yapıyor. Selamun aleyküm. Yenge ile kutluğu bulsun hanımefendi. Bütün oylagan arzularıyla amalga arsın topgan ile fakat baxt bo'lsin. Olqishlab qo'yamiz. Ozoda Nursaidova. Qoshimni qarosi, dardimni davosi, sandan kecholmayman boshimni balosi, qoshimni qarosi, dardimni davosi, sandan kecholmayman boshimni balosi. Bilər misən, könlüm azarsan Ey qara göz, sən kimin yarısı Bilər misən, könlüm azarsan Sən ondasan, mən bunda avara Küydürmə can, dilimi varsa Sən ondasan, mən bunda avara Küydürmə can, dilimi varsa Qaşımını qarası, dərdimini davası Səndən keçənməy mənə başımını balası Qaşımını qarası, dərdimini davası Səndən keçənməy mənə başımını balası Dünçələrim, ah, səni sevməsəm Bölməyidi heç, yar, səni görməsəm Dünçələrim, ah, səni sevməsəm Küdürəsən, ət eylə, vət eylə Kel deyəndə barməsəm, barməsəm Küdürəsən, ət eylə, vət eylə Kel deyəndə kelməsəm, kelməsəm Qaşımını qarası, dərdimini davası Səndən keçənməy mənə başımını balası Qaşımını qarası, dərdimini davası Səndən keçənməy mənə başımını balası Səndən keçənməy mənə başımını balası Demak azizlar, eslatib o'tamiz. Bugungi ajoyib shouni tasvirga olishda yaqindan yordam bergan, ajoyib liboslarni bizga hadya etgan Ideal brendiga hamda shu bilan birgalikda Melek sut va yog' mahsulotlariga
Otabek Karvinga alohida minnatdorchilik izhor etamiz. Albatta, Izyanning ajoyib liboslari bugungi chinakam oqshomni maskarad shousiga aylanishiga o'z hissasini qo'sha oldi. Azizlar, Zo'r TV'da yangi yil shousining bosh homiysi Pepsi savdo belgisi, rasmiy homiy Nescafe. Hayotni yorqin tarafida aynan shodu xurramlik damlarini Zo'r TV bilan qarshi oling deymiz.
kechirolmayman qo'lingdan tuta olmayman bir yanib o'chdi endi sevgimdan qochdi endi afsuski unuta olmayman muhabbating Fiyatını açayım.